Ona canım endi yok. Rahil'nin dünyadan bu kadar tez geçişi evvelden malum idi. Büyük Allah'ım, uning yo'qligiga chiday olishim uchun menga sabr ber. Otajon, kanonliklar yetib kelishdi. Juda kech qolishdi. Qayerda u? Chodirdalar. Tez bo'ling. Ortimdan yuringlar. Allohning payg'ambariga assalomu alaykum. Va alaykum assalom singlim. Ammo kech qolding. Kech qoldik. Rohil edimi? Musibatlarda qoldik. Payg'ambarlarning ortidan bu kabi kulfatlar quvib yurar ekan. Afsuski bunday musibatlar bizga tanish. Bu ham g'ussamiz qanchalik og'ir bo'lmasin. Allohdan o'zi bizga sabr so'raymiz. Sen Liya bo'lsang kerak, ha? Rohilning opasi. Bardam bo'l. Bandalik. Ko'ryapsan o'g'lim, bu dunyo bir karvonsaroy. Biri bu olamga kelsa, boshqasi uni tark etadi. Xush kelibsan. Qadaming qutlug' kelsin. Qadami qutlug' kelmadi. Falokatni boshlab keldi. Ismini ham yo falokat, yo og'riq deb qo'ying. O singlimni o'limiga sabab bo'ldi. Xotin, bas, yetar. O'lim berguvchi ham, hayot berguvchi ham yolg'iz Allohdir. Bu chaqaloqning hech bir gunohi yo'q. Uning ismini o'ng qo'l o'g'li, ya'ni Benyamin qo'yaman. Inshaalloh otasining o'ng qo'liga aylanadi. Bola jonim, isming nima? Yusuf, Rohilning o'g'liman. Demak, sen ham Rohildan yodgor qolibsan-da. Hammadan ko'ra ko'proq senga ta'ziyamni bildiraman. Onajon, yolg'iz tashlab ketmang, onajon. Onajon. Ey Allohim. Ey Allohim. Rohilni o'z rahmatingga olgin. Rohilni o'z rahmatingga olgin. Amin. Amin. Ammajon, otam
Allah kimni ko'proq sevsa, uni o'z huzuriga chorlaydi deydi. Shu gap rostmi? Sen onangni Alloh yonida ekaniga aminmisan? Albatta aminman. Alloh uni o'zining jannatiga olib kirdi. Faqat men uni yo'qotganimga hech chiday olmayapman. Allohdan bu buyuk musibat evaziga sen va otangga kuchli sabr berishini so'rayman. Foyqonmi? Jannat bu yerdan yaxshiroqmi? Albatta, bolajonim. Sen yosh bo'lsang ham ko'p narsani yaxshi tushunarkansan. Ammasini yagonasi. Alloh doim seni panohida asrasin. Sen juda aqlli bola bo'libsan. Men bu bolani go'zal, ma'sum qalbidan, gapirayotgan so'zlaridan payg'ambarlik belgilarini ko'ryapman. Uni atrofga baho berishi va fikrlashi o'z tengqurlariga qaraganda ancha yaxshi. Qo'ysang, singlim. Yusuf ham akalaridek xolos. Ulardan kecham farq qilmaydi. Albatta, men ularni ajratmoqchi emasman. Shunchaki Yusufni ko'rishim, uni gaplari menga boshqacha ta'sir qildi. Men uni o'z tarbiyamga olmoqchiman. Men singlimga Yusufni yetimlik nima ekanini bilmasdan o'stirishga so'z berganman. Inshaalloh unga o'zim, farzandlarim kabi tarbiya beraman. Lekin farzandlaring ko'p-ku, shu sabab unga yetarlicha e'tibor bera olmaysan. Buning iloji yo'q. Yusufning mendan uzoq yerda katta bo'lishiga ruxsat bermayman. Mana manzilga ham yetib keldik. Umrimni oxiriga qadar yashashni orzu qilgan yer. Bu meni vatanim. Ana, ular kelishdi. Yaqub payg'ambar karvoni yetib keldi. Bugun biz uchun qutlug' kun. Ular kelishdi. Allohning payg'ambari kelyapti. Allohning elchisi keldi. Qani yur, tezroq yur, birga ko'ramiz. Ana, kelishyapti. Allohning payg'ambari, Allohning elchisi kelyapti. Ular kelishdi. Kelishdi. Bugun biz uchun qutlug' kun. Qani yur, ko'ramiz. Keldi. Yur tez. Ular kelishdi. Ular kelishdi. Yaxshi. Allohning elchisi keldi. Xush kelibsizlar. Allohning payg'ambari, shahrimizga xush kelibsiz. Qayg'uingizga butun qalbim bilan sherikman. Boshingizga tushgan bu musibatni yengishingiz uchun Allohdan sizga sabr so'rayman. O'zim ham, hayotim ham Allohning ismida. Biz uning rizoligini qabul qildik. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Allohning elchisi, xush kelibsiz. Alloh senga faqat yaxshilik bersin. Alloh senga faqat yaxshilik bersin. Allohning elchisi. Assalomu alaykum. Chaqaloqning qadami qutlug' kelsin. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Chaqaloqning qadami qutlug' bo'lsin.
singlim. Dadamız İshoq payg'ambarning qabri qayerda? Yaqinda u yerga borgandim. Bobomiz Hazrati İbrahim payg'ambar va ularning ayollari ko'milgan joyga ko'mildi. Onamiz Rifqa xonimning qabrlari ham o'sha yerda. Avval ularning qabrlarini ziyorat qilib, ularga bergan va'damni bajaray. Leya, hammaga ayt. U yerga birgalikda boramiz. Yahuzo, Rubil, Shimul, senga bergan omonatni olib kel. Biz otamiz İshoq payg'ambarning qabrini ziyorat qilgani ketyapmiz. Allohning payg'ambari Ibrohim alayhissalomga salomlar bo'lsin. Alloh Ibrohim va Ishoq ruhlarini shod qilsin. Kanon xalqi o'z iymon va e'tiqodlari uchun ular oldida qarzdordir. O'lim to'shagida yotganda sizni juda ko'rishni istagandi. Sizni o'zidan keyingi payg'ambar bo'lib qolishingizni aytib, Ibroniylarning yetakchilik bayrog'ini siz ko'tarib yurishingiz kerakligini vasiyat qildilar. Uning qutlug' yo'lidan ketishimni yana bir bor e'lon qilish bilan birga buyuk Allohdan bu og'ir vazifani bajarishda menga madadkor bo'lishini so'rayman. Bobomiz Hazrati İbrahim kiygan bu ko'ylak otamiz İshoq payg'ambarga meros qolgan edi. Endi esa sizga meros qoldi. Siz yo'qligingizda eng katta qarindosh sifatida uni saqlab qo'ygandim. Endi esa bu omonatni o'z sohibiga yetkazmoqchiman. Otamizni vasiyatiga ko'ra endi bu ko'ylak sizdan keyingi payg'ambarlarga berilishi kerak. Shu sababli bu ko'ylakka payg'ambarlar libosi deb nom berishimiz mumkin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin. Muborak bo'lsin. Alloh yorlaqasin. Bu qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin. Muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin. Men va Kanon xalqi sizga sodiqligimizni bildiramiz. Sizni otangizni İshoq payg'ambardan keyingi payg'ambar sifatida qabul etganmiz. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Alloh yorliqasin. Muborak bo'lsin. Sening otamizdan keyingi payg'ambarlik kimga o'tadi? Bu aniq narsa. Eng kuchli o'g'ilga albatta. Nima deyapsizlar? Shubhasiz, iymoni eng kuchli bo'lganga o'tadi.
Onajon, qornim ochqab ketdi. Bizga ovqat bermaysizmi? Qachon ovqatlanamiz o'zi? Biroz sabr qiling. Ovqat qochib ketmaydi. Olinglar. Sizlarga nima bo'ldi? Nega ovqatga qaragingiz kelmayapti? Bu juda oz-ku. Nega Yusufga bizdan ko'p ovqat solib berdingiz? Jim bo'l, ovqatingga qara. Liya, jahling chiqmasin. Nima qilyapsan? O'zingni sal bosib ol. Benyaminga men qarayman. Siz bolalaringizga ovqatini bering. Shuncha bolaga qarashni o'zi bo'ladimi? Liya to'g'ri gapirdi. Yettita farzandni ustiga Rohilni farzandlari ham qo'shildi. Men avvalgi iltimosimni yana bir marta eslatmoqchiman. Doim farzandim bo'lishini xohlaganman. Lekin bu orzumga ham yetolmadim. Qancha umrim qoldi bu noayon. Iltimosimni yerda qo'ymang. Rohilni bir farzandini menga bering. Uni ko'z qorachig'imdek saqlayman deb sizlarga so'z beraman. Ko'rib turganingizdek, Aliyaga ham juda qiyin bo'ldi. Yusuf va uning ukasi tarbiyasi bo'yicha nimadir qilishingiz kerak. Iltimosingni bajara olmayman. Men uni sizdan uzoqqa olib ketmayman. Har kuni sizlarni ko'rsatgani olib kelmasam, mendan uni qaytarib olishingiz mumkin. Unga o'z mehrimni yetarlicha bera olmasam, mayli, unda ham qaytarib oling. Umrimni, so'nggi yillarini bolajonim Yusufga bag'ishlashimga ruxsat bering. Ham Rohilni ruhi shod bo'ladi. Sizlar ham xursand bo'lasizlar. Menga ishonishingiz mumkin. Mayli kuya, singlimga bergan va'dam nima bo'ladi? Unga farzandlari onasi yo'qligini bildirmayman deb so'z bergandim. Faiqa sen bergan va'dangni bajarishga yordam beradi. U Yusufga o'z onasidek mehr bera olishi shubhasiz. Siz bolalarim ko'p bo'lgani uchun Yusufga yetarlicha mehr bera olmaydi deb o'ylayapsiz. Bunaqa emas. Uni tamoman aksi. Boshqa farzandlaringa kerakli mehr bermay, faqat Yusufga e'tibor qaratishingdan qo'rqaman. Yusuf o'g'lim, kelchi bu yoqqa. Qanaychi. Faiqa ammang bilan yashashni xohlaysanmi? Ha, otajon. Faiqa ammam juda yaxshi ona bo'la oladi. Men onang kabi bo'la olmasman. Ammo sen uchun qo'limdan kelgan hamma yaxshiliklarni qilishga harakat qilaman. Sizdan minnatdorman, akajon. Uni qalbim bilan sevishga, doim ko'z-quloq bo'lishga so'z beraman. Fikrimni o'zgartirmasimdan uni bu yerdan olib ketundi. Endi Yusufni boshqa ko'rmaymizmi? Kim aytdi senga buni? U har kungidek sizlar bilan o'ynayveradi. Onajon, Yusuf bilan o'yin o'ynayveramiz, a? Albatta, o'ynaysiz, jonim. Qani ketdik. Ovqatingiz qolib ketdi. To'xtanglar. Shoshmanglar. Men birinchi boraman. Qani? Yo'q. Avval meni kutib tur. Hozir ushlab olaman. Thank you.
Bugundan boshlab bu qo'ylar uchun siz javobgarsiz. Men sizlar bilan qo'y boqqani chiqmayman. Xalqning muammolarini hal qilish bilan mashg'ul bo'laman. Bu yerga kelishimizdan asosiy maqsad ham shu edi. Podaga biror ziyon yetmasligi uchun e'tiborli bo'ling. Xavotir olmang, otajon. Biz ham yosh bola emasmiz. Bilaman, bilaman. Qani, yaxshi boringlar. Bolajonlarim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisiz, amma? Rahmat. Assalomu alaykum. Alloh madadkor bo'lsin. Qaranglar, Yusuf keldi. Xush kelibsiz, amma? Xush ko'rdik, qizim. Yusufga ko'z quloq bo'linglar. Qani, yurchi. Allohning payg'ambariga assalomu alaykum. Qani topchi? Qani, qani bo'l. Bo'la qol, bo'la qol. Ushlolmaysan. Onasizlikning yomon bo'lishini kimdir aytganmidi? Onasizlar qanday baxtli? Onasizlik yaxshi narsa bo'lsa, nega o'zingiz o'lmayapsiz? Balki o'limingizdan keyin farzandlaringizga yana ham ko'p yaxshilik ko'rsatilar. Ammo Barxona yomon niyati yo'q edi, ammo haligi men Yusufga juda yaxshi qarayotganingizni aytmoqchi edim, xolos. Unga juda yaxshi onalik qilyapsiz. Chindan ham juda yaxshi onasiz. O'zingni oqlashingga hojat yo'q. Nima demoqchi bo'lganingni tushundim. Sizga nima bo'lyapti? Bir yetimga ko'rsatilgan ozroq mehrni to'g'ri qabul qila olmayapsizlar. Ehtiyot bo'l, singlim. Yusufga hammani oldida ortiqcha mehringni, sevgingni ko'rsatyapsan. Unga eng yaxshi kiyimlar olib beryapsan. Men uning aka-ukalari buni to'g'ri qabul qila olmasliklaridan qo'rqaman. Liya unga ko'proq mehr ko'rsatayotgani uchun Yusufni senga bergandim. Bu narsa aka-ukalar orasida nifoq keltirib chiqaradi. Bilasanmi, bolalarni orasida Yusufga nisbatan hasad urug'ini Liya emas, Balxo bilan zalfa sochmoqda. Yetib ol. Yeta olmaysan. Yeta olmayapti. Allohdan Yusufni turli hasadlardan, dushmanlarni yomon ko'zlardan asrashini so'rab duo qilaman. Tuta olmaysan. Qani, yetib olsan. Negaligini bilmayman, lekin undan xavotirdaman. Xavotir olishga o'rin yo'q. Ruxsating bilan uni olib ketsam. Yusuf hali ovqatlanmadi. Yusuf. Labbay. Kel bolajonim. Ketamiz o'g'lim. Allohga omonat. Yaxshi boringlar. Onajon, menga ham Yusufnikidagi ko'ylak tikib bering. Fayqa amma unga tiktirib beribdilar. Bizga ham o'shanaqa ko'ylak tiktirib bering, ona. Fikrimcha otamiz bir sabab bilan biz bilan kelishni xohlamayaptilar. Xo'sh, nima sabab ekan? Yusuf. Otam u bilan qolishni yaxshi ko'radi. Gapinga qo'shilmayman. Otamiz Allohning payg'ambari. Odamlarning orasida bo'lish, ularning arzdodlarini tinglash, muammolarini hal qilish ularning vazifasi. Yusufning yangi qo'ylarini ko'rdingmi? Ha. Juda ham chiroyli ekan. Unga rosa yarashibdi. Rubil! Yahuzo! Ketmaymizmi? U juda mazza qilyapti. Rohilning o'limi Yusuf uchun juda qo'l keldi deb o'ylayman. Ko'rinishing akaga o'xshaydi-yu, gaplaring o'xshamaydi.
Qana buni kiyib olchi. Meni shu yerda kutib tur. Bu nima bilasanmi? Bu otamni, ya'ni seni bobong Ishoq payg'ambarni kamari. Men buni bo'lg'usi payg'ambarlardan biriga berishni juda xohlardim. Buni davom ettiradigan kishi bo'lib yetishishingga umid qilaman. Bu kamar menga juda yoqdi. Hazrati İbrahim aleyhissalomning ko'ylagi va bu kamar menga omonat qoldirilgandi. Ko'ylakni akamga berdim. Bu kamarni senga beraman. E'tiborli bo'l, uni yo'qotib qo'yma. Bu kamarni ko'rgan ba'zilar hasad qilishlardan juda qo'rqaman. Masalan kim? Masalan aka-ukalarim. Xijolat bo'lmay qo'ya qol. Qani, bo'la qol. Otangni suhbatiga kech qolmasligimiz kerak. Ketdik. Hasad qilish Allohning bandasiga berilgan ne'matlarining shiddat bilan yo'qolishiga olib keladi. Hasadchi odam boshqalarda bor narsalardan doimo o'zini yomon his qiladi. Boshqalarning baxti va xursandchiligiga sherik bo'la olmaydi. Boshqalarning ham o'zi kabi qashshoq va yo'qsil bo'lishini istaydi. Qani, birortangiz hasadning belgilarini ayta olasizmi? Yusufning belidagi belvoq Ishoq payg'ambarniki edi. Voy, qaniga unga berdi ekan? Buni ham Yoqub payg'ambarga berish kerak emasmidi? Hasadchi kishi insonlarning biror narsalari bo'lishni xohlamagan kishidir. Afarin o'g'lim. Hasadchi boshqalardagi bor narsalarni ko'rib, o'zini ichdan kemiradi, jahli chiqadi. Hasad shunday narsaki, ko'ryapsanmi? Nega ishlar bunchalik nafaqat ma'naviy jihatlarga, balki turli mulklar, lavozimlarga ham hasad qilishlari mumkin. Hasadni qanday qilib yo'qotsa bo'ladi? Yusuf bu safar to'g'ri javob bermaydi deb umid qilaman. Kichik Yusufim doimgidek bunga javob berarmikin? Otajon, hasadchi odam bir kun kelib, bu dunyoni tark etishini nahotki bilmasa. Barakalla o'g'lim, barakalla. Bergan javobing to'g'ri. Hasadchi bu dunyoning o'tkinchi ekanligini, u bandasiga vafo qilmasligini bilmaydi. Hasadchi inson bu dunyoda ham, narigi dunyoda ham rohat topmaydi. Hasadchi ko'ngilsizlik va falokatdan boshqa hech narsaga erisha olmaydi. Hammamiz qachondir bu dunyoni tark etamiz. Hasadchi ham, hasad qilingan ham. Agar hasadchi buni tushunganida, uni hayoti tuganmas azoblardan, narigi dunyosi ham jahannam o'tlaridan tashkil topmagan bo'lar edi. Onasi yo'q bir bolaga bu qadar mehr ko'rsatish yaxshi emas. Onasi bo'lgan bolalarga mehr ko'rsatmaslik nohaqlik emasmi? Onamiz bor ekan deb ota mehridan mosvo bo'lamiz menda. Bir tomondan uni chiroyli kiyintirayotgan fayqa amma, ikkinchi tomondan tizzalariga olib uni erkalayotgan, eng yaxshi ovqatlar berayotgan onamiz. Uni otamiz ichimizda eng yaxshisi deb hisoblashlari aniq-ku. Kelinglar, bir taqqoslaylik. Ukamiz Yusuf juda zirak, yoqimtoy bola. Uni istaralari, yuzlari hammani hayron qoldiradi. Biz hamma qarindoshlarimizni sevamiz. Onamiz va otamiz ruxsat bersa albatta, ammo ularning ko'zlari faqat Yusufni ko'radi. Yusufning belida bobomiz Ishoq payg'ambar taqqan kamarlarni ko'rdingizmi, ha? Ha.
Onam onun payg'ambarniki ekanligi, ularning vafotidan so'ng boshqa bir payg'ambarga berilish kerakligini aytgandi. Shunday bo'lsa-da, Faiqa hammamiz nega uni Yusufga beradi? Buni undan so'rab bilishimiz mumkin. Kechqurun podani uyga olib borganda hammamizdan so'rab bilib olamiz. Bolalar, toshni qaranglar. Kuch sinashamizmi? Qani, ko'taramiz. Qani, bola qalinglar. Qani, tezroq. Kim yutsa, o'sha otamizning o'rinbosari bo'ladi. Qani, ko'tarchi. Qani, ko'tar. Ko'tar. Eplolmading. Qani, endi sen ko'r. Qani, ko'tarchi. Mana. Bola qol. Qani, qani, yana ozgina. Yo'q. Sen ham eplolmading. Zo'r bo'ldi. Ha, nimasini aytasan? Xormanglar. Qayerga ketyapsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz podani og'ilga olib borib qo'ydik. Endi Faiqa hammamizning yoniga ketyapmiz. Undan bir narsani so'ramoqchimiz. Biz ham undan bir nimalarni so'radik. Unikidan kelyapmiz. Bizga xabar bermay Faiqa hammangizga ketishingizga hayron qoldim. Otangiz Faiqa hammangizning yonida. Yusufni ko'rgani boribdi. Menimcha borishingiz sizlarga ko'p ham yoqmasa kerak. U yerda nimalar bo'lyapti? Borib ko'raylik-cha. Qani yuringlar. Nima bo'lardi? Ketdik, ko'ramiz. Ana, otamiz Yusufni bizdan ko'ra yaxshiroq ko'rishini ko'rib olinglar. Bular bo'lmas gaplarni gapirma. Biz ham yosh bo'lganimizda otamiz quchoqiga olib erkalar edi. Esingdan chiqdimi? Balxo va Zalfa shuning uchun ham Faiqa ammani yoniga bormanglar degandi. Men ketdim. Juda oshirib yuboryapsizlar. Ana, akalaring kelishdi. Assalomu alaykum otajon. Va alaykum assalom. Yoqub oilasining yigitlariga salomlarim bo'lsin. Hormanglar bolalarim. Qachon keldingiz? Sal oldinroq qo'ylarni qo'yxonaga kiritib, bu yerga kelayotgan edik ota. Nega keldingiz? Faiqa hammamizdan bir narsa so'ramoqchi edik. Nima so'ramoqchisiz? Eshitaman. Bu kamar bobomiz Ishoq payg'ambarniki edi ota? Ha, shunaqa edi. Hozir bu Yusuf uchun bir o'yinchoq. Yusuf onasini yo'qotgani uchun uni ko'nglini oz bo'lsa-da ko'tarishga harakat qilgan. Ammo bu kamarni oldingi bir payg'ambarga tegishli ekanini, keyin ham boshqa payg'ambarlarga berilishi kerakligini aytishgan. Ishoq payg'ambardan keyingi payg'ambar men. Bu kamar men uchun otamdan qolgan meros. Yusuf uchun bo'lsa bir o'yinchoq shu xolos. Balxo va Zalfa Rohil tirikligida unga hasad qilishardi. O'lganidan keyin esa uni bolalariga hasad qilishyapti. Buni unaqa jiddiy qabul qilmanglar bolalarim. Ota, Yahuz ona aytishicha Yusufni bizdan ko'ra ko'proq sevarmishsiz. Shu to'g'rimi? Yo'q, noto'g'ri. Ammo bugun Yusufni ko'rgani kelibsiz-ku. Uni quchog'ingizga olib o'tiribsiz. Siz kichikligingizda ham quchog'imda erkalatib o'tirardim. Siz ham mendan uzoqroq bo'lganingizda sizni ham ko'rgani kelardim albatta. Men hammangizni birdek ko'raman. Endi bunaqa o'pkalashlarni eshitishni ham xohlamayman. Qani ketdi, yuringlar. Men sizlarni oilamning erkaklari va eng katta yordamchilari deb bilaman. Siz bo'lsa, o'zingizni kichik bir bolaga solishtirib o'tiribsiz. Mayli, Allohga omonat. Faiqa amma, otamga meni sevmasligini aytmoqchiman. Nega?
Çünkü akalarım bundan ranjişmoqda. Ah, meni ko'nglimni malhama. Sen ona mehrini ko'rmading. Endi otang mehridan mahrum bo'lmoqchimisan? Yusuf. Hoy, Yusuf. Qayoqqa yashirinding? To'xta. To'xta deyapman senga. Bu yoqqa kel. Yusuf. Kela qolsang-chi. Ana seni ushlab oldim. Qani, ketdik. Yura qol. To'xta. To'xta deyapman. Mana seni ushlab oldim. Bolajonim o'zimi. Yusuf, Yusuf, sekinroq. Qani, ko'raychi. Yaxshi. Quyi qol. Barakalla. Tura qol endi. O'zimi bolajonim. Hamma yashirinsin. Tez bo'ling. Hamma yashirinsin. Hamma yashirinib bo'ldimi? Ularni topgunicha ikki toshni bir-biriga uraman. Mana, uryapman. Ularni qidirib top. Bo'la qol. Qayerdasiz? Qani siz? Mana, seni topdim. Seni topdim. Mana seni ham topdim. Lekin Yusufni topa olmadim. Yusuf. Hoy, Yusuf. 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 Yusuf deyapman. Qayerdasan? Qayerga ketding? Yusuf, Yusuf. Yusuf. Yusuf, o'yin tugadi. Chiqaver endi. Qayerga ketdi ekan, ha? Hamma joyini qarab chiqdik. Balki Foyqa mani yoniga ketib qolgandir. Ketdik qani, yura qolinglar. Men mana bu yoqni qarayman. Yusuf. Yusuf. Ha, Yusuf. Yusuf. Bosma xola, Yusufni ko'rdingizmi? Tinchlanib olinglar. Nima bo'ldi o'zi? Yusuf yo'qolib qoldi. Bu yerga kelmadi. Nima bo'ldi? Nega baqiryapsizlar? Yusuf yo'qolib qoldi. Yo'qolib qoldi. Uni qayerda yo'qotib qo'ydingiz? Birga o'ynayotgan edingiz-ku. U yashiringanda, lekin uni topa olmayapmiz. Hamma yoqni qarab chiqdingizmi? Ha, hamma joyni qidirdik. U menga akamni omonati. Qani, qayerda o'ynaganingizni ko'rsating-chi. Yusuf. Yusuf,
Qayırda sen oğlum? Qayırda kaldı ekana bu? Yusuf, qayoqqa g'oyib bo'lding? Yo'q. Ey xudo. Yusuf, Yusuf. Ama Yusuf bu yerde hem yok eken. Endi nima qilaman? Boshimni qaysi toshga uraman? Nimalar qilib qo'ydim? Yusuf. Yo'q. Bunday bo'lishi mumkin emas. Yusuf. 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 Yo'q. Nimalar qilib qo'ydim? Endi nima deyman? Quduq. Belki quduqqa tushib ketgandir. Yusuf! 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 Qayerlarda yurgan ekan? İltimos tinchlaning. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yusufga nima bo'ldi? Gapir. O'zingni bos, o'zingni bos. So'raymiz nima bo'lganini. Nima bo'ldi o'zi? Uyda doimiy ishlar bilan mashg'ul edim. Bolalar uyimiz yonida o'ynashayotgandi. Keyin ular Yusufni nomini aytib chaqirishayotganini eshitdim. Nima bo'ldi deb so'radim. Yusuf yo'qolib qolganini aytishdi. Hamma joyini tekshirib chiqdingizmi? Qarab chiqdik. Omonatni shunday saqlaysizmi? Shunaqa bee'tibor bo'ladimi odam? Nega unaqa qildingiz? Yetar. Ovozingni o'chir. Undan ko'ra uni qidiraylik. Hamma joyini, qorong'i joylarini ham ko'rdingizmi? Ha, qarab chiqdik. Yusuf zirak bola. Qayerga ketib qoldi? Uni topolmaydigan joyga yashiringan bo'lishi mumkin. Masalan, biror sandiqqami? Yo, voy xudo. Tandirning ichiga tushib olgan bo'lishi mumkin. Xudoyim. Yusuf. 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 Qani kelchi. Kel o'g'lim. Assalomu alaykum otajon. Va alaykum assalom qalbim chirog'i. Bu yerda nima qilyapsan? Ammasini yagonasi. Meni qo'rqitib yubording. U yerda nima qilayotganding? Nega tandirni ichiga tushib olding? Biz o'ynayotgandik. Aka ukalarim meni topolmasin deb hech kimga bildirmay bu yerga berkinib yotgandim. Faiqa, Yusufga doim ko'z quloq bo'linglar. Yusuf tandirni ichida dimiqib qolganda nima qilardik? Singlim Rohilga uni bolalarni ko'z qorachig'imdek asrashga va'da berganman. Bundan keyin uni bir oz bo'lsa ham yonimdan jildirmayman. Ketdik. Yusufsiz yasholmayman. O'siz nima qilaman? Liya, meni bunchalik istirobga qo'yma. Bu dunyoda qancha umrim qoldi bilmayman. Unda yolg'iz yashashni istamayman. Yo'q, qarorimni aytdim. Söz beraman. Bu safar avvalgidan ham e'tiborliroq bo'laman. Bilasanmi, Faiqa? Yusufning oilamizdan ajrab yashashini men ham yoqlamayman. Yaxshisi shu yerda yonimizda yashayversin. Menga yana bir imkon berishingizni so'rayman. Yana bir marta.
Faiqa, yaxshi bilasan ki Yusuf oddiy bir bola emas. Gap Yusuf haqida borar ekan, men boshqa imkoniyat bera olmayman. O holda Yusuf bilan o'rtamizdagi aloqani bir martada uzib tashlamang. Iltimos, u bir necha kun yana menikida qolsin. Unga bo'lgan sevgimni asta-sekin pasaytirishimga imkon bering. Senga so'nggi qarorimizni aytdik. Liya. Yaxshi, faqat bir necha kun. Eshitib ol. Faqat bir necha kun. Albatta, faqat bir necha kun. Uni o'z qo'llarim bilan sizga olib kelishga va'da beraman. Yur bolajonim. Liya, sendan minnatdorman. Aka, katta rahmat. Alloh madadkor bo'lsin. Bu yaxshiligingizni unutmayman. Ammo uxlamadingizmi hali? Sen uxla bolajonim. Meni uyqum kelmayapti. Uyg'ondingmi, quvonchim? Siz kechasi bilan uxlamay chiqdingizmi? Men har uyg'onganimda sizni uyg'oq ko'rdim. Uyimni tark etishing haqidagi fikr uyqumni ham, tinchimni ham oldi, bolajonim. Lekin men sizning uyingizni ham, o'zingizni ham tark etishni xohlamayman, ammajon. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rostanam, meni shunchalik yaxshi ko'rasanmi? Sizdan Rohil onamning isi keladi. Xolam, Leylani ham yaxshi ko'raman. Ammo u menga ko'proq e'tibor qaratib qo'ysa, akalarim yomon ko'z bilan qarashadi. O'zim, bolajonim. Demak, ammang bilan qolishni istaysan-a? Sen bu yerda qolishing uchun miyamga bir fikr keldi. Faqat unda seni yordaming kerak. Qani, endi otangni yoniga boramiz. Yur. Assalomu alaykum otajon. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum amma. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Omonatingizni berish uchun keldim. Mana, sog' salomat. Assalomu alaykum ammajon. Va alaykum assalom. Uni bir necha kun olib qolmoqchi edingiz. Nima bo'ldi? Yusuf, xush kelibsan. Omonatni qaytarish kerak. U qancha erta berilsa, shuncha yaxshi bo'ladi deyishgan. Agar xohlamasangiz, qaytarib olib ketishim mumkin. Yo'q.
Una qiymas. Uni qaytarganing uchun sendan minnatdorman. Oz bo'lsa-da, tarbiyangga olganing uchun senga rahmat aytamiz. Yusuf, yur o'ynab kelamizmi? Bor, o'g'lim, bor. Mayli, Allohga omonat. Bora qoling. Mayli, yaxshi bor. Yaxshi boring, amma. Yusuf bilan aka-ukalari orasida nima farq bor? Nega ular unga ko'p e'tibor qilishadi, hayronman. Bu kundek Ravshan. Yoqub va uni singlisi Yusufni bizni bolalarimizdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishadi. Qo'y. Basma. Basma. Labi xonim. Otam Ishoq payg'ambarni kamari yo'qolibdi. Ko'rmadingmi? Yo'q. Men bilan yurchi. Odamlarga va shahar rahbarlariga ham bu xabarni yetkazish kerak. Yur. Ehtiyot bo'lib chinglar. Yura qol. Shamun, Yahuza, boringlarchi. Senga nima bo'ldi, singlim? Basma, nima bo'ldi? Ishoq payg'ambar otamizning kamarlari yo'qolibdi. Hamma joyini qaradingizmi? Qaradik. Otamiz Ishoq payg'ambardan yodgorlik edi. Juda xafaman. Kamarni Yusufdan olib yashirib qo'yuvdim. Yaxshilab qidiringchi, topishingizga ishonaman. Hamma joyini qidirdik, hammadan so'rab chiqdik, ammo topolmadik. Negadir yo'q. Qachon yo'qoldi o'zi? Men qayerdan bilay? Yusufni bu yerga olib kelgan kundan beri kamarni ham ko'rmadim. Ichingizda bu kamarni ko'rganlar bormi? Yusuf bu yerga kelishidan oldin biror joyga yashirib qo'ygandir. Balki Yusuf u kamarni juda yaxshi ko'rgani uchun oldimakina, Yoqub? Yusuf o'g'irlik qildi demoqchimisan? Kamarni o'ziniki deb o'ylagan, bilmay olgan bo'lishi mumkin. Ammo men unaqa deb o'ylamayman. Men kamarni topish uchun hamma joyni qidirtiraman. Uni topmagunimcha ko'nglim joyiga tushmaydi. U kamarni faqat Yusuf taqardi. Biz hech narsani bilmaymiz. Juda yaxshi. Unda birinchi bo'lib Yusufni tintib ko'raman. Kerak bo'lsa, uyni ham qidiramiz. Ruxsat berasizmi? Bilmayman, lekin o'zim ham tushunmay qoldim. Bu nayrang meni tashvishga soldi, to'g'risi. Nayrangmi? Qanaqa nayrang? Ey xaloyiq, men kamarni yo'qotdim va uni topish niyatidaman. Bu sizningcha bir nayrangga o'xshaydimi? Bo'ldi, janjal qilma endi. Qara, hammasini kiyimlarini qidirib ko'r. Kamar mana bu yerda ekan. Men nima degandim? Mana, kamar ham topildi. Yusuf, nega unday qilding? Yusuf hech nima qilgani yo'q-ku. O'g'irlik qilibdi xolos. Ey Kanon xalqi, hammangiz ko'rdingiz. Men o'g'rini hammani oldida topdim. Bo'ldi, kamaringni topding-ku. Uni olgin u, ket bu yerdan. Mendan oson qutulaman deb o'ylamang. Kanon yurtining qonun qoidalarini yaxshi bilasiz. Tutilgan o'g'ri mol-mulk egasiga 4 yil qul bo'ladi. Buni bu yerda hamma biladi, aka. Bu tartib hammaga ma'lum. Vah, vah. Yusufni faqat qul bo'lmagani qoluvdi o'zi. Hammamiz Kanon yurtining tartib qoidalarini bilamiz. Yusufni qul qilib olmasang,
Bu masalada ko'zing yoshiga ham qarab o'tirmayman. Agar bu yurtni tartib qoidalarga rioya qilmoqchi bo'lmasangiz, u boshqa masala. Oshirib yubormay Faiqa. Bu safsata qonun qoidalarga ishonmayman. Yusufni senga qul qilib bermayman. Sizlar Allohning payg'ambari oilasi bo'lib, bu xalqning tartib qoidalariga bo'ysunmas ekansiz, boshqalardan nimani ham kutish mumkin bo'ladi? Axir Yusuf yosh bola bo'lsa, uni qanday qilib qul qilib berish mumkin? Bu tartib qoida katta kichikni tanlamaydi. Biz ham uni hurmat qilishimiz kerak. Fikrimcha, buni tagida boshqa gap bor. Bir nayrang bu, ammo qo'l oyog'im bog'langan. Agar Yusuf bo'yicha talabingdan voz kechmasang, bu talabingga bo'ysunishga majburman. Men molimni o'g'risini topdim va uni kechirdim. Ammo Alloh va uni payg'ambari meni kechirsin va meni jazolamasin. Ketdik, Yusuf. Bugundan e'tiboran 4 yil meni qulim hisoblanasan. Maktab osmonlarga ko'tarishgan bu bolaning ahvoliga qarang. Zotan arzimaydigan bolaga ortiqcha izzat e'tibor ko'rsatish shunaqa bo'ladi. Bolalar bilmay ba'zan bunaqa xatolar qilib turadi. Bu o'g'irlik sanalmaydi. Nega e'tiroz bildirmadingiz? Faiqa Yusufga hech qachon o'z farzandidek qarolmaydi. Ko'rinishidan Yusuf o'g'irlik qilganga o'xshaydi. Men esa buni aksini isbot qila olmadim. Xavotir olma. Yusuf yaxshi qo'llarda. Aziz bolajonim, bugundan boshlab meni egamsan, men esa senga qulman. Sen ham akamni vorisi, ham bizga yo'l ko'rsatuvchi maslahat go'yimsan. Bu kamar aslida faqat seniki bo'lishi kerak, shunday ham. Bu kamar endi mengami? Yusuf. Bolajonim, yomon tush ko'ryapsanmi? Bilaman. Ozroq yordam bermoqchiman, xolos. Assalomu alaykum, otajon. Va alaykum assalom, qalbim quvonchi. Allohning payg'ambari meni kechirdimi? Uyiga kirsak bo'ladimi? Aslida bunaqa qilmasang, seni kechirmasdim. Sen to'g'ri ish qilding. Yoningda bo'lishini juda ham xohlagandim. Albatta kechirdim. Kechirimlilik payg'ambarlarning bezagidir. Bu kechirimga loyiq bo'laman deb umid qilaman. Men kechirim so'raydigan biror ayib ish ko'rmayapman bu yerda. Tashrifing sababi nima? Yusuf sababli keldik. U ko'rgan tushini sizga aytib bermoqchi. Shubhasiz uning tushi faqat yaxshilikkadir.
Yusufimning tushlariga ham ins jinslar qadam iz qilisha olmaydi. Bolajonim, qani aytchi, tushingga nimalar kirdi? Akalarim bilan birga qirga ketibmiz. U yerda shiddatli shamol bo'layotgandi, otajon, juda qattiq shamol. Bu ciddi bir narsa deb o'ylamayman. Tushni ta'bir qilishim uchun biroz vaqt kerakdir balki. Shoyat biror fikrga kelib qolsam. Qo'ylarni bugun qirga olib bormaysizmi? Nimani kutyapsizlar? Bu tush nimadan darak ekani? Yoqub ko'pchilik ichida aytgisi kelmadi shekilli. Bu tushning ta'biri Yusufning boshqa aka-ukalaridan ko'ra ustunroq ekanini bildiradi. Shunaqa, bilib qo'y. Tushni ta'biri bolalar uchun yomon ta'sir qildi. Yuzlaridan bezovta bo'lganini bilsa bo'lardi. Boshlaridan kechayotgan biror noxush ishni bilishga harakat qilaman. O'zi Yusuf hammaning orasida tushini aytish kerak emasdi. Ozgina ovqat bilan xurmo olib chiq. Sal turib ularni oldilariga boraman. Kel o'g'lim, kel. Sen haqingda o'ylaganlarim to'g'ri chiqdi o'g'lim. Shukrlar bo'lsin kim kelajakda yuksak bir maqomga erishasan. Aka-ukalaring ham qo'l ostingda bo'ladi. Otam Ishoq payg'ambar meni avlodlarimdan bir necha payg'ambar kelishini Allohdan so'rab duo qilgandi. Har doim bu ilohiy vazifaning sohibi kim bo'lishi mumkinligini bilishni istardim. Sen mening yo'limni davom ettirasan deb umid qilaman. Alloh seni barcha yomonliklardan asrasin. Balki sen biz kutgan insondirsan. Otajon, payg'ambarlik nima degani o'zi? Oziq-ovqat va kiyimlarimni tayyorla. Oğlum, payg'ambarlar Allohning insonlar uchun yuborgan elchilaridir. Ular insonlarga najot va to'g'ri yo'lni ko'rsatadilar. Tushning ta'birini hech kimga aytma, ayniqsa akalaringga. Nega aytmay, otajon? Agar buni akalaringga aytadigan bo'lsang, ularning hasad o'tlari yonib, senga dushmanlik qilishlari mumkin. Meni xavotirga solib qo'ydingiz, aka. Endi Yusufga ko'proq ko'z quloq bo'lishim kerak bo'ladi. Ruxsat bersangiz,
Men Yusuf'nu alıp uyga ketsam. Albatta. Olib ketaver. Faqat endi uni ehtiyot qil. Alloh panohida asrasin, otajon. Allohning panohiga o'g'lim. Ehtiyot bo'l. Uni yolg'iz qo'yma. Oqshom qaytganingizda uni yoningizga olib kelaman. Anchadan beri ular bilan cho'ponlik qilmadim. Oqshom ular bilan birga qaytaman. Bolalarimizga e'tiboringiz kamayib ketganidan noligandek bo'lishyapti. Xavotir olma. Bu noxushlikni tuzatishga harakat qilaman. Yusuf va Benyamin tirik ekan, Yoqub boshqa farzandlarga yetarlicha mehr ko'rsatmaydi baribir. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Yaxshi qolinglar. Biz ovqatimizni o'zimiz bilan olib kelgandik. Siz nega ovora bo'ldingiz? Farzandlarimni sog'inishga haqqim yo'q deb o'ylaysanmi? Ba'zan kunni ular bilan o'tkazishga ham haqqim yo'qmi? Kelishingizni o'ziyo bizni xursand qildi, otajon, ishoning. Kelishingizdan oldin xuddi azaga kelgan odamlardek xafa edik. Hech kimning ko'ngliga biror narsa sig'masdi. Nega? Biror narsa bo'ldimi? Bilasizmi, ota? Bizga bo'lgan mehringiz pasaygandek his qilyapmiz. Yusuf va uning ukasiga ko'proq mehr e'tibor ko'rsatyapsiz. Ammo men sizlarni deb Yusufni Faiqa ammasinikiga jo'natganman. Buni nahotki tushunmagan bo'lsangiz. Onangiz sizlardan ko'ra u bilan mashg'ul bo'lgani uchun qildim. Hech narsa o'zgarmadi, ota. Onamiz ham, hammamiz ham Benyamin va Yusuf haqida ko'proq qayg'uradi. Ularga eng yaxshi liboslarni kiydirib, eng yaxshi ovqatlarni ularga berishadi. Haqsizlar. Ammo siz ham bir narsani o'ylashingiz kerak. Ularga onalari yo'qligini his qilmaydigan darajada munosabatda bo'lishingiz kerak emasmi? Ota. Yusuf ko'rgan tush bizni xavotirga solib qo'ydi. Oilani kuchli yigitlari biz bo'lsak, oilani og'ir ishlarini qilish ham bizning gardanimizda. Shunday bo'lishiga qaramay, o'rin bosaringiz Yusuf bo'ladi endi. Lekin bu tushni boshqacharoq ta'bir qilsa ham bo'ladi. Yusuf tayog'ini yerga suqqani va sizni tayoqlaringiz uning tayog'idan o'sib chiqqan daraxtlar tagida qolganini aytmadimmi? Bu Yusufning barcha akalarini sevishini ham bildiradi-ku. Ya'ni Yusuf barcha akalariga nisbatan jo'mard va mehribon bo'lishini, ularni qattiq sevishini anglatadi. Bundan kelib chiqadiki, bu tush biz o'ylagandan boshqa ma'noda ham tushunilishi mumkin ekan. Baribir bir narsani tushunmadim. Ya'ni Yusuf sizni o'rinbosaringiz bo'ladimi? Meni o'rnimni qaysi o'g'lim egallashini Alloh belgilaydi. Ichingizdan eng yaxshisini tanlaydi. Nasib, siz ham ortiqcha o'ylarga bormang. Chunki Yusuf va Benyamin sizni dushmanlaringiz emas, balki ukalaringizdir. Men hammangizni yaxshi ko'raman. Siz ham bir-biringizni shunday sevingki, Alloh ham sizlarni sevishda davom etsin. Oilamning kattalari, mening umidim, suyanganim sizlarsiz. Bugun sizga to'liq ishona olishimni his qildim. Sizlar kuchli va jasursizlar. Sizlar bor ekansizlar, hech narsa meni xavotirga solmaydi. Sizni xafa qilganimiz uchun kechirim so'raymiz, ota. Lovi naftali shamun. Qaranglar, bo'ri kelyapti. Bo'ri. Bo'ri qo'ylarimizga hujum qilmoqda.
Bunu qayırdan alıp geldiniz? Onu biz öldürdük. Qoylarımızga hücum qilayotgan joyda onu tutup öldürdük. Ama o sizlerge ziyon yetkazishi mümkün edi ku. Ama biz unga ziyon yetkazdik. Alloh hammaga ham siz kabi jasur farzandlar bersin. Siz ham ularga qo'shilib urdingizmi bo'rini? Menga imkon qoldirishmadi azamatlar. Ko'z ochib yumgunimcha u bo'rini urib o'ldirib qo'ya qolishibdi. Otam bilan gaplashib o'tirgandik. Bir qarasak, qo'ylar bezovda bo'la boshladi, ha? Birdan katta bo'ri qo'ylar tomonga kela boshladi. Biz bo'lsak, uni o'ldirdik. Bu juda xavfli edi-ku. Buni qanday qildingiz? Qo'ylarga chalqib qolganida uni o'ldirdik. Qo'limizga nima tushsa, u bilan ura boshladik. Toshmi, tayoqmi, xullas nima bo'lsa, ura ketdik uni. Men tayoq bilan boshiga urdim. Lavi boshiga katta bir tosh bilan urganda jonivor o'zini yo'qotib qo'ydi. Bizga tashlanmoqchi bo'ldi. Agar undan qo'rqganimizda aniq qochib tashlagan bo'lardi. Koshki men ham yoningizda bo'lsaydim. Otajon, men ham akalarim bilan qirga borsam bo'ladimi? Yo'q o'g'lim. Sen bu ishlarga hali ancha yoshlik qilasan. Katta bo'lganingda borasan. Shamun, Lavi, Yahuzo, kelinglar. Yaxshi boringlar. Qoraga olib kiramiz. Ketdik. Men ham boray. Boraver o'g'lim. Ko'r. Boringlar, qo'ylarni qo'riga qamanglar. Itlarga ham yemish berishni unutmang. Otamiz qirda Yusuf ko'rgan tushni ta'biri bo'yicha qanday fikrda ekanimizni so'radi. Keyin bu tush uni akalarini yaxshi ko'rishidan darak bo'lishi mumkinligini aytdi. Shunaqami? U hammangizni yaxshi ko'rar ekanmi? Ha, onajon. Yusuf chindan ham hammamizni yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rishini bildirish uchun bunaqa tush ko'rishi shart emasdi. Tush kelajakdan xabar beradi. Yusufning hammangizdan ustun kelishini xabar beradi. Otangiz sizlarni ahmoq qilyapti. Ishonmang. Otangiz faqat ovozlaringizni pasaytirishni istagan xolos. Balxo aytgani to'g'ri bo'lsa, Yusuf hammangizdan ustun kelar ekan. Ammo biz Yusuf bilan o'ynab katta bo'lganmiz. Birga o'tgan yaxshi paytlarimiz ko'p bo'lgan. U otangiz bolalarni o'rtasida kelishmovchilik bo'lishini istamaydi. Hammani o'zi kabi Yusufni yaxshi ko'rishini xohlaydi. Ammo sizga nima bo'ldi? Ammo basma, hoy basma. Nima bo'ldi Yusuf? Ammam. Yusuf nima bo'ldi o'zi? Otamga xabar bering. Payg'ambari. Faiqa xonimning ahvoli yaxshi emas. Iltimos, tezroq boring, yordam bering tezroq. Ha.
Assalomu alaykum otajon. Faiqa ammamning ahvoli yaxshi emas. Faiqa. Faiqa singlim, senga nima bo'ldi? Kunim bitganga o'xshayapti, aka. Qayerdan bilasan? Yaxshi yurgandingku. To'satdan senga nima bo'ldi o'zi? Nima ham qila olardik. Ketish vaqtim kelganini his qilyapman. Biror tabib topaylik, dori darmon qilaylik. Iltimos, unga biror chora ko'rishimiz kerak. Kechadan beri o'limim yaqinligini tushunib yetdim. Faqat oxirgi so'zlarimni tinglanglar. Kecha uyimizdan ketayotganingda buni tushunishim kerak edi. Meni ortimdan qolayotgan mol dunyoim yo'q. Nima bo'lsa, hammasini Yusufga vasiyat qilib qoldiraman va undan kechirim so'rayman. Sizlar ham meni kechiringlar. Men 4 yil oldin bir xiyla bilan Yusufni o'zimga oldim. Uni o'g'irlikda aybladim. Alloh meni kechirsin. Siz ham meni af eting. Yusufim o'g'ri emas. Uni beliga u kamarni o'zim taqib qo'ygandim. Buni bilardik. O'zingni aybdor his qilma. Buni hammaga yetkazing. Yusufim hech qachon nojo'ya ish qilmadi. Hech qachon. Sen o'zingni urintirma. O'zingizga aytadigan gapim bor edi. Yusuf. Allohning oyatlaridan bir oyatdir. U ba'zilarga rahmat va barakat. Ba'zilarga esa yo'qotish va ziyonga sabab bo'ladi. Hasad va g'arazli ishoratlarni ko'ryapman. Iltimos, Yusufni ehtiyot qiling. U payg'ambarlik yo'lini davom ettiradi. Uni bir lahzaga bo'lsa ham yolg'iz qo'ymang. Yoningizda uxlasin. Yolg'iz o'zini biror joyga. Faiqa. Faiqa. Allohim seni o'z rahmatiga olsin. Allohim seni o'z rahmatiga olsin. Onamiz Rafiqaga, otamiz Isxoq payg'ambarga salomimni yetkaz. Rohilga ham salom ayt. Bobomiz Ibrohim payg'ambarga ham salomimni yetkaz. Thank you.
Allohdan boshqa hech kimga ibodat qilmang va undan boshqa zotdan najot qidirmang. Allohdan istagan narsangizni so'rang, qolganlar ojizdir. Alloh barcha narsaga qodirdir. Boshqalar qalbingizdagi niyatlarni, sirlaringizni bilmas. Ammo Alloh hamma narsani bilguvchi zotdir. Agar sizga yordam kerak bo'lsa, u eng yaxshi madadkordir. Panoh istasangiz, u sizni o'z panohiga oladi. Agar biror ne'mat istasangiz, butun yer va osmonlarning xazinalarining egasi udir. Agar sizga nasihat kerak bo'lsa, sizga nasihat ham beradi. Boshqalardan istagan narsalaringizning barchasi undadir. Undan boshqasiga e'tiqod qilganlarning holiga voy bo'lsin. Agar u mahshar kunida adillik ko'rsatsa, ko'p odamlar o'z amallarining hisobini bera olmaslar. Ertaga Alloh mazlumlarning qo'lidan tutsa, juda kuchli podshoh ham asirga tushadi. Agar unga isyon etuvchilar o'z ishlarining noto'g'ri ekanligini tushunsalar, ko'zlaridan daryo-daryo yoshlar oqadi. Shu holatda u kun uchun tayyorgarlik ko'ring. Amallaringizni yaxshilang. Payqa bizdan avval bu dunyoni tark etdi. Shubhasiz, barchamizning boshimizda bu kun bor. Keling, Payqaning ruhi uchun barchamiz duo qilaylik. Ey jirkanch yirtqichlar! Unga zarar yetkazmang! Ey yirtqichlar! Unga tega ko'rmang! Yo'qoling! Unga tega ko'rmalaring! Yo'qolib ket dedim senlarga! Ortidan yugurishni bas qiling! Men nima dedim, yirtqichlar? Uning ortidan quva ko'rmanglar! Otajon! Tegma unga! Otajon! Uni qo'yib yuboringlar.
Unga zarar yetkazmanglar. Tegma dedim. Yo'qol. Yo'qol deyapman. Unga tegmalaring. Ko'zingizni oching. Uyg'oning, janobi Yoqub. Ey Allohning payg'ambari, nima bo'ldi? Yomon tush ko'rdingizmi? Ovozingiz yotoqxonagacha eshitildi. Ha. Juda qo'rqinchli tush ko'rdim. Bir gala bo'rilar bir bolani ortidan quvib ketishayotgandi. U bolani bir chuqur yoqasigacha quvlab keldilar. Uni talab tashlamoqchi bo'lishdi. Kim edi u bola? Tani oldingizmi? Masofa uzoq edi. Yuzini ko'ra olmadim, ammo gavdasi Yusufnikiga o'xshardi. Shubhasiz, Allohning payg'ambari bu tushni tabrini bilsalar kerak. Aks holda bu qadar xavotirga tushmasdi. Bir baloyu musibat Yoqubning xonadoniga tuzoq qo'yishni kutayotganga o'xshaydi. Alloh hech bir bandasiga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Faqat shayton qo'llari bilan ish qiluvchilar bir-biriga tuzoq qo'ymoqdalar. Uxlab olsangiz yaxshi bo'lardi. Qo'rqib ketib, dam olgandek ham bo'lmadingiz. Yaxshi, boraver. Allohim, faqat sendan panoh so'rayman. Juda g'alati. Jad, Ashir, sizlar kechasi biror narsa eshitmadingizmi? Yo'q, kechasi qattiq uxladik. Biror narsani sezmabmiz ham. Men bir marta uyg'ondim, ammo hech narsa eshitmadim. Kecha otangizni uyqusida gapirayotganini eshitib uyg'onib ketdim. Yomon tush ko'rayotgan ekan. Uyg'otib so'rasam, shuda bir gala bo'rilar Yusufga o'xshagan bir bolani ortidan quvishib, uni chuqurga tushirib yuborishganini ko'rganini aytdi. Keyin ham uni ko'ziga uyqu ilinmadi. Yusufdan xavotir bo'lib uxlamay chiqdi. Otam u bolani aniq tanibdilarmi? Yuzidan aniq tanimaganini aytdi. Lekin yuzidan Yusuf ekaniga amin edi. Aks holda uyg'onganida nega Yusufdan bu qadar xavotir olardi? U bola Yusuf bo'lsa, bo'rilar biz akalar ekanmiz-da unda. Otangizni sizni bo'ri sifatida ko'rishi shunchalik kulgulimi? Yoqub tushida 10 ta bo'ri Yusufni ortidan quvib, uni chuqurga tushib ketganini ko'rganini aytdi. Seningcha buni ta'biri qanday? Bu yomon tush emas, albatta. Senga nima bo'lyapti, Balxo? Yoqub bolalarimizni bo'riga o'xshatib ko'rayotgan bo'lsa, sen bu tushni xosiyatli deyapsanmi? Yusufni g'ajib tashlaydigan bo'ri yomon bo'ri bo'lmaydi. Bolalarimiz kelishib bir ish qilishmoqchi. Hammasi kelishib.
Nima muammo bo'ldi? Ko'nglim bir narsani sezyapti. Tunlari Yusufni o'ylab chiqadi. Tushlarida ham Yusufni ko'radi. Qayerga borsa o'zi bilan olib yuradi. Uxlaganida ham yonida olib yotadi. Yahuzo, behudaga janjal chiqarma. Biz otamizni tushi tabirini qayoqdan ham bilardik. Qolaversa, onasiz katta bo'layotgan Yusufni yana bu uyga qaytib kelishini ham unga oson sanama. Otamiz tushida nima ko'rganini hammamiz bilamiz. Tushida bizni bo'ri sifatida ko'rdilar. Yana nima emish? U bo'rilar Yusufni g'azimoqchi bo'layotgan emish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum otajon. Hozir aytgan narsalaringiz umuman yaxshi ish emas. Onam tushingizda bizni Yusufni g'ajimoqchi bo'lgan bo'ridek ko'rganingizni aytib berdi. Unaqa emas. Men tushimda bir necha bo'rini bir bolaning ortidan quvayotganini ko'rdim. Na u bo'rilar sizga o'xshardi, na u bola Yusufga. Men u bolaning yuzini tushimda aniq taniy olganim yo'q. 10 ta bo'ri. Biz ham rosa 10 kishimiz. Men tushimda u bo'rilarni sanaganim yo'q. Sizlar ularning 10 taligi haqidagi gapni qayerdan oldingiz? Men hammangizni yaxshi ko'raman. Qachon qiynalsam, doim yonimda bo'ldingiz. Bu uchun barchangizdan minnatdorman. Faqat endi mo'ylovlari chiqib, kap-katta bo'lib qolgan Yahuzoni yosh bola kabi tizzamga o'tirg'izib erkalay olmayman. Buni yaxshi bilasiz. Sizlar ham yosh bo'lganingizda sizlarni erkalatardim, quchoqlab o'ynatardim, yonimda uxlardingiz. Ham ona, ham ota mehrini tuyib katta bo'ldingiz. Yusuf bilan ukasiga qancha mehr ko'rsatilsa ham, siz kabi qalbi butun bo'la olmaydilar. To'g'risini aytganda, sizlardan o'zingizni bir yosh bolaga taqqoslashingizni kutmagandim. Jad, Ashir, onalaringizdan kecha tunda sizlarni uxlab yotganingizda o'p qo'yganimni so'ranglar. To'g'ri. Kechasi men uyg'oq edim. Men bilan Jadni tepasidan o'tib, boshimizni silab o'pib qo'ydingiz. Sizlarga sal oldin ham aytdim. Gaplaringizdan hasad qaynamoqda. Bu tushunchalar shaytoniy hislardir. Nifoq chiqarmoqchi bo'lganlarga ichingizdagi hasad o'tini alangalatishiga yo'l qo'ymang. Otajon, biz Yusuf bilan o'ynamoqchimiz. Nega bunga ruxsat bermayapsiz? Men hech qanaqa qarshilik qilayotganim yo'q. U sizlarning ukangiz axir. Albatta u bilan o'ynashingiz mumkin. U ham siz bilan o'ynab maza qilishiga ishonchim komil. Unda Yusuf bilan o'ynasak bo'laverar ekanda? Nega turibsizlar unda? Boring, maza qilib o'ynang. Qo'ylarni o'tlatgani olib chiqmaysizlarmi? Bizni kechiring, otajon.
Vah vah, biz tomonlarga qanday mehmonlar kelibdi, bilmay qolibmiz-ku. Hormanglar, nima qilyapsizlar bu yerda? Ovqatlanib olishimiz uchun sut istayapmiz. Yoqimli ishtaha albatta. Safingizga yana bir mehmon qabul qila olasizlarmi? Siz kim bo'lasiz? Bu yerda nima qilib yuribsiz? Men ham shu atrofda yashayman. Cho'pon emasman, lekin qo'y qo'zilarimni ba'zida o'tlatgani olib chiqtiraman. Sizga nima bo'ldi? Meni kelishim sizlarni uncha xursand qilmaganga o'xshaydi. Qilish kerakmidi? Gapingiz to'g'ri. Bir begonani ko'rish kimni ham xursand qilardi. To'g'risini aytsam, men bu yerga sizlarni deb keldim. Ammo sizlarni bu yerda ko'rish meni juda ham hayron qoldirdi. Siz bizni taniysizmi? Ha, albatta. Ha, bu atrofdagi hamma payg'ambar Yoqub alayhisalomning bolalarini taniydi. Unda nega bizni ko'rib hayron bo'ldingiz? Chunki kecha-kechasi sizlar tushimga kirdingiz. Gapim rost, ishonavering. Kechasi tushimga kirdingiz. Bugun esa o'ngimda ko'ryapman. G'alati emasmi? Albatta, sizni tinglaymiz unda. Xo'sh, gapiringchi. To'g'risini aytsam, juda g'alati bir tush edi. Undan hech narsa tushunmadim. Tushimda 10 ta aka-ukani ko'rdim. Taxtiravonda bir bolani olib ketayotgan edingiz. Go'yo hammangiz uning quli. Bu esa sizlarning hojangiz edi. Ba'zan esa u bola aravada-yu, sizlarni aravani tortib ketayotgan 10 ta ot sifatida ko'rdim tushimda. Ba'zan u bola taxtda o'tirib buyruq berayotgani, sizlar esa bosh egib unga cho'ponlik qilib yurganingizni ko'rdim. O, kechirasizlar, tushimni aytib kayfiyatlaringizni tushirib yubordim shekilli. O'zi tushga e'tibor berish kerak emas, arzimaydi. Bunga jiddiy qaramang. Mayli, menga ruxsat. Uni yuzi xunukligini ko'rdinglarmi? Gaping to'g'ri. Cho'pon qayoqqa g'oyib bo'ldi? Bu yerdan darrov yo'q bo'lib qolishi mumkin emas. Birdan yo'qoldi qoldi. Bu qanaqasi bo'ldi? Yer yorilib ichiga kirib ketgandek. Kimligini bilmayman. Ammo aytgan gaplari meni tashvishga soldi. Tushlari Yusuf haqidagi tushga juda o'xshaydi. Assalomu alaykum ota. Va alaykum assalom o'g'illar. Assalomu alaykum ota. Va alaykum assalom o'g'illar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'illar. Assalomu alaykum otajon. Kelyapsizlarmi? Assalomu alaykum otajon. Assalomu alaykum Allohning payg'ambari. Va alaykum assalom o'g'lim. Nima bo'ldi? Xuddi birortasi bilan mushlashganga o'xshaysan. Ha. O'g'illaringiz bilan mushlashdim. Nega? Ular bor ekinlarimizni payxon qilib, qo'ylarini o'tlashdi. Ularga tanbih berganim uchun meni rosa do'pposlashdi keyin. Yahuza! Shamun, Lovi. Bu yoqqa kelinglar. Nega qo'ylarni bu bolaning ekinlarini payxon qilishiga yo'l qo'ydingiz? Qo'ylarimizni yo'ldan qaytara olmaymiz, otajon. Mayli, nima ham bo'lardi payxon qilsa. Unda nega uni do'pposladingiz? Ularni qanday urgan bo'lsa, o'shanday qilib do'pposlasan ham. Allohning payg'ambari, men ularni kechirdim. Faqat qo'ylaringiz endi ekinlarimizni payxon qilishiga yo'l qo'yishmasa bo'lgani. Kanon o'lkasining egasi faqat bizmiz, istagan narsamizni qilishga haqlimiz. Xohlagan yerda qo'ylarimizni o'tlataveramiz deyshtdi. Boshqalarning yaylovida qo'y boqishga kim senlarga ruxsat berdi? Kanon o'lkasining egasi ekaningizni kim aytdi senlarga? O'g'lim,
Men senden keçirim sorayman. Qo'ylarimiz sizlerin yaylovingizga boshqa kiritilmasligiga va'da beraman. Sizlarga yetkazilgan ziyonni qoplayman. Ko'ngling xotirjam bo'lsin. Biz noto'g'ri ish qildik, ota. Uzr so'raymiz. Kanon o'lkasida har bir odam o'z mulkining egasi hisoblanadi. Bu o'lkaning asl sohiblari falastinliklardir, tushundingizmi? Xo'sh, unda biz qayerlikmiz, ota? Maqbarasi shu yerda joylashgan bobom va sizning katta bobolaringiz Ibrohim Xalilulloh Mesopotamiyaning Sumay va Kalda degan joydan kelgan. Benyamindan tashqari qolgan barchangiz tug'ilgan Fidun o'lkasi u yerga qaraydi. Ibrohim payg'ambar jiyani Lut bilan birgalikda Kaldonga qarashli u yerlarga ko'chib o'tdi. Albatta, Sudamga ketgan. Katta otam Ibrohim esa bu yerga, ya'ni Kanon o'lkasiga kelib qolgan. Ulardan avval bu yerlarda falastinliklar yashar edilar. Yusuf, Yusuf oğlum, ko'zingni och, och ko'zingni. Assalomu alaykum, otajon. Va alaykum assalom, ko'zimning nuri. Yana yomon tush ko'rdingmi? Ha, g'alati bir tush. Hech kimga ayta olmaydigan tushlardan. Otangga ham aytmaysanmi? Qo'ylarning oldida o'tirgan edik. Yusuf otasiga, otajon, shunda men 11 ta yulduz, quyosh va oyning menga sajda qilganlarini ko'rdim dedi. Yusuf otasiga, otajon, men tushimda 11 ta yulduz, quyosh va oyning menga sajda qilayotganlarini ko'rdim, dedi. Yulduzlar, quyosh va oyning sajda qilib turganini ko'rganimda meni uyg'otib yubordingiz.
Hazır. Doğru tahmin qilyapsan oğlum. Bu tushni hech kimga aytib qo'yma. Hatto akalaringa ham og'iz ochma. Ular haqiqatni tushuna olmayaptilar. Yoshlik g'ururlari ularni hasad qilishga yetaklamoqda. Singling va boshqa onalaringa ham aytma. Ular buni hammaga aytib berishadi. Bir kun sen sevib qaragan quyosh bugün qarshingda tiz cho'kibdi. Oy va 11 ta yulduz bir kun kelib senga sajda qiladi. Bir kuni sen katta bo'lasan va martabang juda ulug' bo'ladi. Ma'naviy yuksak darajaga erishasan o'g'lim. O'sha kuni otang, onang va akalaring senga ishonishadi. Faqat o'sha kungacha hech kimga bu tushni ayta ko'rma. Tushundingmi o'g'lim? Ayniqsa buni akalaringga aytib qo'yma. Aks holda senga tuzoq qo'yishadi. Tuzoqmi? O'z akalarimmi? Allohning payg'ambari farzandlari tuzoq qo'yadilarmi? Shaytonning kuchini bu qadar kam deb o'ylama bolajonim. Shayton insonlarning orasiga sovuqchilik tushiruvchi bir dushmandir. Ularni yomon yo'lga boshlaydi. Garchi ular payg'ambarlarning farzandlari bo'lsa ham. Alloh seni hozir ko'rgan tushingdagidek mukofotlaydi va senga tushlarning ta'birini aytishni ham o'rgatadi. Shuni aslo esdan chiqarma o'g'lim. Avval bobolaring Ibrohim alayhissalom va Ishoq alayhissalomlarga o'z mukofotini bergani kabi senga va Yoqubga ham o'zining mukofotini berganiga shukr. Buni aslo esingdan chiqarma o'g'lim. Alloh ruhingizni shod etsin. Otajon, mana bu yerga bolalarimni olib keldim. Ko'rib turganingizdek, ikkalasi ham juda yaxshi bolalar. Onajon, Foyqa xolam ham bizni tashlab ketdi. O'shandan beri sizdan uzoqda bo'lishning qanchalik qiyinligini his qilyapman. Yusuf va Benyamin uchun sening o'rningni hech kim bosolmasligi aniq. Ammo men va Liya ularga onasizlikning qiyinchiliklarini his qilmasliklari uchun qo'limizdan kelganini qilyapmiz. Otajon, tushimni onamga aytib beraymi? Rohil, senga sovg'am bor. O'g'limizga kelajakda payg'ambarlik maqomi tuhfa etiladi.
Buni kecha tunda uning ko'rgan tushidan bildim. Onajon, Liya xolam va otam men bilan Yusufga juda yaxshi qarashadi. Bizdan hech ham xavotir olmang. Huzur halovat ichida yot, Rohil. Xotirjam bo'l. Ular uchun qo'limdan kelgan barcha yaxshiliklarni qilaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom qizim, xormi? O'tiringlar. Senga bug'doy olib kelib beraman. Otamiz sizni qayerga olib bordi? Onamning qabriga ziyoratga bordik. Rohil onamning. Menga nima demoqchi edi? Yoqub kecha tunda o'z o'rniga kimning qolishini aytdi. Balki bu sizga qiziqdir deb o'ylagandim. Xo'sh. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. U sizning yoki mening farzandlarimizdan biri emas. Rohilning o'g'li Yusufni tanladi. Ochiqroq gapir. Nima demoqchisan? Uyg'onganimda u Yusufga tushingni hech kimga aytma deyayotgandi. U yana sen Allohning payg'ambari Ibrohim va Ishoqning vorisisan dedi. Hammasidan muhimi shuki, u Yusufga sen akalaringni yetakchisi bo'lasan, ular esa senga bo'ysunishadi dedi. O'zi ham Yusufning oldida tiz cho'kkandek bo'lib, uni o'pib qo'ydi. Bunisiga nima deysiz? Hech bir hasad qilmasdan o'z farzandlarimdan biri Yoqubni o'rnini egallashini istardim. Lekin Allohning payg'ambari bu gapni aytgan bo'lsa, demak bunga uni asosi bor bo'lsa kerak. Siz Yusufni bolalarga ham xizmat qilishimiz kerak demoqchimisiz? Boshqa choram yo'q. Agar bu Yoqubni qarori bo'lsa, biz buni qabul qilishimiz kerak. Ammo men buni qabul qila olmayapman. Men ham itoat qilishimiz kerakligidan siqilyapman. Liya xonim to'g'ri gapiryaptilar. Biz Allohning payg'ambariga itoat qilishimiz shart. Ishonamanki, Yusufning akalari ham buni to'g'ri qabul qilishadi. Sen nega buni qasotdasan? Hamma narsani ham Liyaga aytib bo'lmaydi. O'tir, bir narsa qilishimiz kerak. Bor, bolalarimiz bilan gaplashaylik. Qayerga borsa o'zi bilan olib yuradi. Uxlaganida ham yonida olib yotadi. Yahuzo, behudaga janjal chiqarma. Biz otamizni tush tabrini qayerdan ham bilardik. Qolaversa, onasiz katta bo'layotgan Yusufni yana bu uyga qaytib kelishini ham unga oson sanama. Otamizni hammamiz bilamiz. Tushida bizni bo'ri sifatida ko'rdilar. Yana nima emish? Bo'rilar g'azmoqchi bo'layotganmish. Yusuf bir tush ko'ribdi. Go'yo sizga hojalik qilayotgan haqida emish. Bunga ishonchim komil. Buni bilishning oson yo'li bor. Yusufdan so'rab bilamiz. U tush ko'rsa, sizlarga aytadi deb o'ylaysizlarmi? Aytadi. Albatta aytadi. Yusuf yolg'onchi emas. Ko'rgan bo'lsa, aytadi. Qani ketdik. Yahuzo, qayerga ketyapsan?
Yusuf. Labbay akajon. Suyukli ukamiz Yusuf, seni juda yaxshi ko'rishimizni bilasan, ha? Bilasanmi o'zi? Men ham sizlarni juda yaxshi ko'raman. Yahuzo aka, men qachon sizlar kabi katta bo'laman? Sen o'zi katta bo'lib qolding. Shu bilan birga Allohni senga beradigan maqomidan ham to'liq xabar topgansan. Qanday maqom haqida gapiryapsiz? Kecha tunda sen tushda ko'rsatilgan maqom haqida. Tushingni eslay olasanmi? Ko'rgan tushingni aytayapman. Seniga bo'lgan maqomni yuqoriligi haqidagi tush ko'rganingni eshitib, juda ham xursand bo'ldik, to'g'risi. Bu tushni ko'rganimni otam aytdilarmi sizga? Men faqat tushimni ularga aytgandim-ku. Yo'q, otam aytmadilar. Men o'zim eshitdim. Yarim kechada senga bir qarab qo'yay deb kelsam, otam senga tushingni hech kimga aytmayotganlarini eshitdim. Kelajakda yuksak bir maqomga erishishingni so'ylayotgan edilar. Yaxshi, bizga tushingni aytib berasanmi? Demak, otam tushimni hech kimga aytmasligimni aytganlarini ham eshitgan bo'lsangiz kerak. Buni qanday siri bor? Aytmayapsan. Akalaring seni xursandchiligingni birga baham ko'rmoqchilar. Meni yaxshi ko'rishlaringizni bilaman. Bu tushimni sizga aytsam ham buning yomon tomoni yo'qligini ham yaxshi bilaman. Ammo otamning so'zini ikki qila olmayman. Otamga Yusufni urmoqchi bo'lganingizni aytib beraman. Bunchalik vahima qilma. Yahuza bunaqa qilmoqchi emasdi. Faqat Yusuf uni sal jahlini chiqardi. Bora shu. Yahuzoning nega bunaqa jahl chiqdi? Uning jahlini chiqaradigan nima deding? U xohlagan narsa, ya'ni tushimni unga aytmadim. Ular meni ko'rgan tushim haqida qayerdan xabar topishdi ekan? Otamdan boshqa hech kimga aytmagandim-ku. Yahuzoning seni urmoqchi bo'lganini otamga aytib beraman. Yo'q, yo'q, buni aytma. Nega? Men akalarimni yaxshi ko'raman. Otam ularga chora ko'rishini xohlamayman. Dina, nega meni Yahuzo yomon ko'radi? Otam aka-ukalar bir-birini yaxshi ko'rish kerak, hurmat qilishi lozim dedilar doim menga. Balxo, Zalfa, Liya, qayerda sizlar? Bug'doy olib keldim. Yaxshi keldingiz, Otajon. Rahmat. Assalomu alaykum, Otajon. Va alaykum assalom, o'g'lim. Charchamadingizmi? Balxo, narsalarni tayyorla. Xamir qilgani ham unimiz qolmagan. Bu yilning birinchi bug'doy hosili. Bug'doyni olib kelish oson bo'lmadi. Kel o'g'lim. Otajon, hamma akalarim tush ko'rganimdan xabar topibdi. Qayerdan bilishibdi? Bilmayman. Mendan ko'rgan tushimni aytib berishimni so'rashdi. Ayta olmasligimni aytsam, mendan jahllari chiqdi. Balxo. Labbay, Allohning payg'ambari. Shu kunga qadar turli g'iybat va mayda chuyda gaplaringga chidab keldim. O'zing tushunib insofga kelarsan deb qattiq gapirmadim. Ammo tushunishimcha, sen bu aka-ukalarni bir-biriga qarshi qo'ymaguncha ko'ngling tinch emas ekan. Allohning payg'ambari, nima deyayotganingizni tushuna olmadim. Mening aybim yo'q. Kecha tunda yotoqxonangga yaqin joyda edim. Yusuf u yerda tush ko'rib, uni menga aytib berdi. U yerda Yusuf ikkimizdan boshqa hech kim yo'q edi. Sendan boshqa kim ham bu tush haqida eshitib, boshqalarga aytgan bo'lardi. Ammo qasam ichib aytamanki, kecha tunda yolg'on gapiryapsan. Gaplaring yolg'on. Kecha seni yotoqxonangdan bir-ikki ovoz eshitilgani uchun u yerga bordim. Seni va bolalarni uxlayotganini ko'rib, bunga e'tibor qaratmadim.
Quloqlarim meni xato qilmaganimni tasdiqlaydi. Bugunga qadar Zalfaga ham turli fisqu fasodlarni gapirganingdan ham xabarim bor. Yahuzo bilan uning ukalarini Yusufga qarshi qayrading. Bolalaringni Yusufga yomon ko'z bilan qarashga majburlading. Men biror narsa demadim. Agar avvalgi xatolaringni yana bir marta takrorlaydigan bo'lsang, bolalaringni sendan tortib olib, o'zingni yurting faddonga haydab yuboraman. Yo'q, aslo. Unday qilmang. Iltimos. Unday qilmang. Iltimos. Allohning payg'ambariga va'da berib aytamanki, endi boshqa sizning jahlingizni chiqarmayman. Sizga itoat qilaman. Meni kechiring. Men sizning joriyangizman. Siz bilan o'g'illarimdan boshqa hech kimim yo'q. Meni bu yerga ko'msangiz ham mayli, lekin aslo fadonga haydab yubormang, o'tinib so'rayman. Iltimos qilaman, haydab yubormang. Iltimos. Quyosh notamiz, oyna onamiz, 11 ta yulduzni esa biz ekanligimiz kun kabi ravshan-ku. Otamiz bu arzimas farzandiga bunchalik e'tibor qilib, erkalatib, uni tushlarida shunchalik oliy maqom berilishiga bizlarni bo'lsa unga egilayotgan holda ko'ryapti. Faqat biz emas, o'zini bobolarini ham unga egilgan holda ko'ribdi. Bugun Yusufga qarshi nima chora ko'rishni kelishib olmaguncha bu yerdan tashqariga chiqish yo'q. Men barcha farzandlarimni yaxshi ko'raman. Yusufga bo'lgan mehrim Allohning unga berilgan boshqacha bir inoyat sababdir. Bolalarimning bu munosabatimni to'g'ri tushunishlari, uni yaxshi ko'rishlari, unga nisbatan dushmanlik tuyg'ularini ko'rsatmasliklarini xohlardim. U chindanam bizni hammamizdan, ota-onalarimizdan ham ustun ekanligini bir kun kelib bizga hoja bo'lishi mumkinligini o'ylayaptimi? Menimcha Yusuf xom xayol qilyapti. Otamiz va onamizni unga ko'rsatgan ortiqcha mehri uni bunday tushlar ko'rishiga sabab bo'lmoqda. Yo'q, men bir narsaga tushunmayapman. Nega otamiz uni bizdan ko'ra yaxshi ko'radi? Agar shunday bo'lsa, bizni aybimiz nima? Oilamizning barcha qiyin ishlari bizning bo'ynimizda. Yerlarimizdagi hosilni to'plash, yangi ekin ekish, hammasi bizning zimmamizda. Bo'rilarni og'zidan olish ham bizning vazifamiz. Yaylovlarga qarash, chorvadan xabardor bo'lish, ularni keragini so'yib, nimtalash ishlarini oson deb o'ylashadimi bular? Lekin ota-onalarimiz butun mehrlarini Yusufga ko'rsatadilar. Eng oson ishni ham qila olmaydigan bitta bolaga bunchalik mehr ko'rsatishni sababi nimada ekan? Onamiz va otamiz ko'rsatayotgan mehr unga yetmayotgandek, endi tushlarida ham bizni pastga urib kamsita boshladi. To'g'risini aytganda buni hammasini otamning yuziga aytaman. Bularni hammasiga u sababchi. Men albatta jim turmayman. Rohilning o'g'lini bu ustunligini qabul qilmayman. Biz ham qabul qilmaymiz. Ammo bunga biror chora izlab topishimiz kerak. Balki buni ochiq aytishga istihola qilayotgandirsan. Ammo men aytaman. Yusufni o'ldirish kerak. Bu qanday yovuzlik? Buni tilingizga ham ola ko'rmang. Nega tilga olmasligimiz kerak? Birinchidan ayirmachilik qilgan otamizni jazolagan bo'lamiz. Qolaversa, Rohilning o'g'li bizga xojalik qilish orzusini o'zi bilan qabrga olib ketadi. Men Yahuzo kabi jasorat ko'rsata olmasam-da, vaziyatdan chiqishning yagona yo'li aynan shu ekanini ayta olaman. Qachongacha chidaymiz axir? Rohilning o'g'li dunyoga kelganidan beri barcha e'tibor unga qaratila boshlangan. U hammani mehrini qozonib bo'ldi o'zi. Meni sabr kosam to'ldi. Gap u haqda ketsa, ota-onamiz hatto bizga qaramaydi ham. Ehtiyot bo'ling. Ukani joniga qasd qilish va otani rayiga qarshi borish gunohi azimdir. Buni jazosi aniq jahannamdir. Buni ham chorasini topib qo'ydim. Tavba qilish kerak. Yusufni o'ldirgandan keyin bir necha kun Allohdan kechirim so'raymiz. Alloh kechirimli zotdir. U albatta gunohlarimizni kechiradi. Albatta. Barcha gunohkorlar ham sen kabi o'ylarkan. Gunoh ishni qilaylik, xato ish qilaylik, so'ngra tavba tazarru qilsa kifoya deydi. Boshqa chorasi bormi buni, aytchi?
Yusufni o'ldirgandan keyin otamizning mehrini qozonamiz va tavba qilamiz, o'zimizni isloq qilamiz. To'g'ri. Agar Alloh tavbamizni qabul qilmasa nima qilamiz? Gunohkorlar uchun tavba eshigi doim ham ochiq bo'lavermaydi. Agar tavbamiz qabul bo'lmasa, abadul abad la'natlanganlardan bo'lamiz. Bu tavqi la'nat bizdan keyingi avlodlarimizga ham yetib bordadi. Avloddan avlodga payg'ambarning bolalari o'z ukalarini qotili bo'lgan degan tavqi la'nat qolib ketadi. Men Lovini fikriga qo'shilaman. Ammo buni foydasi yo'q-ku, vaziyatdan chiqish uchun Yahuzoning fikridan yaxshiroq boshqa fikrlaring bormi o'zi? Bizga qarshi chiqish bilan bir paytda taqvodor rolini o'ynash juda ham qiyin. Qo'lingdan kelsa buni chorasini top. Asosiy masala otamizning mehrini qozonish emasmi axir? Xo'p, bu juda to'g'ri. Uni mehrini qozonishimiz kerak. Shunday qilish kerak. Ana, shuning uchun Yusuf doim otamizning oldida bo'lishga chek qo'yaylik. Uni bu yerdan uzoqlashtiraylik. Ma'lum vaqt o'tib, Yusufni unutganidan keyin mehri bizga tushishi aniq. Buni iloji yo'q. Otamiz Yusufni hech qachon oldidan uzoqlashtirmaydi-ku. Unda hozir kelishib, buni chorasini topaylik. Avval Yusufni o'ldirmaslikka kelishib olaylik. Keyin esa Yusufni otamizdan uzoq qolib ketishni bir yo'lini o'ylab topamiz. Shu yerda ekanlar. Boravering. Haftani faqat bir kunini ibodat bilan o'tkazadilar. Ibodatlarini bo'lishimiz to'g'ri emas. Shunday ekan, hozir boshqa ishlarimizni qilib turaylik. Aynan hozir, yolg'iz o'tirganlarda ular bilan gaplash osonroq bo'ladi. Menga qaranglar, yana nimani kutyapsiz? Boshqa fursat bo'lmasligi mumkin. Boring. Borsangizchi. Assalomu alaykum ota. Assalomu alaykum ota. Va alaykum assalom. Ibodatingizni ko'rib turibmiz. Bizni ham duo qilasizmi ota? Sizni men har doim duo qilaman. Keling, nimani izlayapsiz? Bu yerda sizga tegishli boshqa narsa yo'qligini yaxshi bilasiz. Ota, Yusufni qirga olib ketaylik deb sizdan ruxsat olishga keldik. Turib-turib nega birdan uni istab qoldingiz? Hech ajablanadigan joyi yo'q buni ota. Yusufni o'zimiz bilan biroz aylantirib, cho'ponlik sirlarini unga o'rgatishni istaymiz. Shu xolos, boshqa hech narsa yo'q. Hozir Yusufning bolalik va o'ynoqroq davri. Katta bo'lsa, u ham sizdek qirlarga chiqadi. Tabir. Bol. So'z beramiz sizga, unga ko'z quloq bo'lamiz. Ha, ota, so'z beramiz. Hali juda erta. Keting endi. Bu ishni boshlanishidanoq sizda qobiliyat yo'qligini bilgan edim. Shuncha qobiliyating bo'la turib, nega o'zing bormading unda? Sizlar payg'ambarning o'g'illarisiz, shuni unutmang. Yusufni o'ldirishdan boshqa yo'limiz yo'q degandim sizga. Lovini bergan maslahati hech ishga yaramasligi boshidanoq ma'lum edi. Otam hech qachon Yusufni o'zidan uzoqlashtirmaydi. Yusufni ularni ko'z o'ngida o'ldira olmaysan har holda. Yo nohaqmanmi? Xo'p, uni otamizdan ayirdik ham deylik. Oqibati nima bo'lishini o'ylashimiz kerak. Ha,
Xayolimga zo'r fikr keldi. Qirga Yusufni olib ketishga otamizni ko'ndira oladigan yagona kishi bu Yusufni o'zidir. Uni fikrini o'zgartiramiz. Unga qirda kesib yurish gashti naqadar zo'r ekanini tushuntirganimizdan keyin o'zi biz bilan borishni xohlab oyog'ini tirab turib olsa masala hal. Yaxshi fikr. Nimayam derdik? Menga qara Yusuf, sen uyda qolib, bu yerda Benyamin bilan o'ynab o'tirasanmi? Ha. Men Benyamin bilan birga o'ynashni juda ham yoqtiraman. Men ham sizlar bilan bu yerda birga o'ynashni istardim, lekin qirga chiqib o'ynashni gashti boshqacha-da. Nega suruvni haydamayapsiz? Inilarimizni kutyapmiz, shuning uchun. O'tloqqa borish niyatingiz yo'qmi deyman. Birozdan keyin ketamiz. Yusufni o'zimizga hamroh qilish uchun sizdan ruxsat so'rab keldik. Nega Yusufni biz bilan qirga yubormaysiz? U bizga yordamchi bo'lardi, hamda biroz aylanib kelardi. Qir juda ham chiroyli joy. Bir-biridan go'zal gullarga burkangan go'zal adirlarda sutli gulob ichganmisan hech? Yo'q. Nima u? Juda ham shirin, mazza qilasan, ishonaver. Sharsharalarni favoradek oqishini aytmaysanmi? Haqiqat shuki, Yusufning onasi yo'q. Onasining istagiga ko'ra unga qarash meni bo'ynimda. Shuningdek, kichik bolalariga ko'z-quloq bo'lish ota-onaning vazifasidir. Odamlar bizga ayb qilishmoqda. Otangiz sizga ishonmaydimi deb, Yusufni siz bilan birga yubormaydi deyishmoqda bizga. Bu açık istihzolardan qutulishlar uchun hiç bo'lmasa bugunchalik izn bering. U hali bola, bunday qila olmayman. Qirga borib ishlashini va u yerda biroz aylanishini nega so'rayotganingizni bilaman, ammo podachilik qilishga unga juda erta. Ammo biz qirga borganimizda Yusufdan ham kichik edik. Yolg'iz bormagansiz-ku. Vaqt kelganda uni ham qirga olib chiqaman. U ham sizdek ishlaydi. Lekin ungacha uni hech qayerga yolg'iz yubormayman. Axir biz ham unga ish o'rgata olamiz. Og'aynilar sifatida uni ko'ngliga qarab nasihat qilamiz. Men ham Yusufning o'rganishini, o'z yo'li va ishini topib olishini istayman, lekin u hali bir go'dak. Meni mehrimga va bir dastakka muhtoj. Men bu yerda ekanman, u sizlardan qaytarib olib kelib qo'yishingizni so'raydi. Unga shunday yaxshi qaraymizki, sizni hatto xayoliga ham keltirmaydi ota. Nordon suv ichishni va bir yerda o'ynashni zavqini aytgan bilan tugamaydi. Og'aynilar bo'lib hammamiz birgalikda o'yin o'ynab, kurashib aylanamiz. Ha. Xomst bilan qovurilgan go'sht yeyishni aytmaysanmi? Yoki bizga ishonmaysizmi ota? Unday emas, sizlarga ishonaman. Biroq qirdagi bo'rilarga ishonmayman. O'yinga berilib, Yusufni unutib qo'yganingizda, bo'ri kelib uni yeb ketishidan qo'rqaman. Tushimda bir bolani bo'ri quvlab ketayotganini ko'rdim. Shundan ota, nimalar deyapsiz? O'zingiz bo'rini qanday o'ldirganimizga guvoh bo'lgansiz. Bo'ri Yusufni yeb ketadigan bo'lsa, biz o'nta aka nima qilib yuribmiz unda? Nega unday deyapsiz haqiqatan? Inimizni bo'riga yedirib qo'yadigan darajada ojiz va zaifmiz mota. Otajon, meni ham og'alarim bilan birga qirga yuborasizmi? Yo'q, bolajonim, hali yoshsan. Tengdoshlaring bilan o'ynashing kerak. Lekin otajon, men endi katta bo'ldim, og'alarim bilan birga o'ynashni istayman. Ruxsat bering, ular bilan qirga boray. Bunga nima deysiz? Qarang, Yusuf ham biz bilan borishni istayapti. Ha, ota, Yusufni biz bilan yuboring, nima qildi? Otajon, meni og'alarim bilan ketishimga ruxsat bering. Ruxsat bera qoling, bora qolay.
Nachora. May. Rahmat otajon. Rahmat. Minnatdormiz. Qo'lingni ber. Yur endi Yusuf, ketamiz. Ketdik. To'xtang. Yusufni tayyorlashim kerak. Kel o'g'lim, kel. Yusufga yaxshi qaranglar. U hali sizdek qiyinchiliklarga o'rganmagan. Xavotir olmang, onajon. Unga qiyin ishlarni qildirmaymiz. Og'alaringdan ajralma. Hushyor bo'l, o'g'lim. Bu ko'ylakni kiy. Lekin bu menga juda katta-ku. Sen oldin uni kiyib ko'r. Senga loyiq keladi. Bu ko'ylak uni kiyishga loyiq bo'lgan kishining ustiga yarashadi. Xavotir olma. Ota, menga loppa loyiq ekan. Bu ko'ylak bobom Ibrohim alayhissalomga jannatdan tushirilgan. Ibrohim Xalilulloh Ishoq alayhissalomga berdi. U esa menga. Mana endi bu senga yetib keldi. Bu ko'ylakni ko'z qorachig'ingday asra va yoningdan hech ayirma. Har yerda senga foydasi tegadi. Unday bo'lsa buni hech kimsaga ko'rsatmayman. Alloh seni yerdagi va ko'kdagi butun balolardan asrasin. Akalaring bilan birga yur. Ularning aytganini qil. Ketdik o'g'lim. Mana Yusuf ham chiqdi. Ketamiz. Endi ketamiz. Ketdik. Bolalar, men o'zim narroqqacha kuzatib qo'yaman. Juda yaxshi. Ketdik. Ketdik. Xavotir olmang, ota. Yusufni endi ko'rib turganimiz yo'q-ku. Akalaring seni juda yaxshi ko'radi. Biror nima kerak bo'lsa ularga ayt. Yordam qiladilar. O'zingni ehtiyot qil. Yusuf uchun kerakli miqdorda suv va yegulik hozirladim. Uni och qoldirmang. Xavotir olmang, ona. Lovi. Yusufni senga omonat topshiraman. Unga zarar yetishiga yo'l qo'yma, o'g'lim. Uni majburan olib ketmaymiz. Agar qattiq xavotirda bo'lsangiz, shu yerda qolsin. Yo'q, hech qisi yo'q. Uni olib ketishingiz mumkin. Lekin ko'z quloq bo'linglar. Ham o'zimni, ham ukalarimizni nomidan va'da beraman. Yusufni kechga yaqin oldingizga sog'-salomat olib kelamiz, otajon. Ketdik, Yusuf. Ketdik. Yusuf! Suruvni haydang, ketamiz. Ketdik, Yusuf.
Xavotir olmang. Akalar unga yaxshi qaraydi. Nima bo'ldi aka? Tizzalarim og'riyapti. Bu nima qilganingiz? Ota de, yordamga chaqir otangni. Qani bo'l. Ota, bor. Nimaga turibsan? Ha? Nega baqiryapsan? Bor chaqir. Bor dedim chaqir. Sen bugungacha ota mehridan boshqa nimani ko'rding? Otamizni butun mehri senga edi, faqat senga. Gunohim nima? Nega meni jazolayapsiz? Qani tur o'rningdan. Sen misa hali bizdan ustun bo'lgan. Biz hammamiz Isroil o'g'illarimiz, bir sen emas. Ota-onamiz hammadan ham seni ko'proq yaxshi ko'rardi. Hozir qayerda ular? Xo'sh, o'sha yordamchilaring hozir qayerda? Seni bizdan nima farqing bor, ha? Nega qutqarishga kelmayapti otang? Javob ber menga. Yana shirin-shirin gapirib, tushuntirib berchi marhamat qilib. Tushingda ko'rgan yulduzlaringga ayt, qani, senga yordam berishsan. Ota! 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 Ota!
nega birdan tabiat o'zgaryapti? Bilmayman. Birdaniga nima bo'ldi o'zi? Bu yana nimasi? Oldin hech bunaqasini ko'rmagandim. Bo'ldi, yig'ishtiramiz. Tur o'rningdan. Tezroq. Eshitdingmi? Nimani? Xuddi shamolning orasidan kimdir ota deb chaqirayotgandek. Ota! Men hech narsani eshitmayapman. Juda g'alati. Juda g'alati. Dinay. Onam bilan otam qani? Kanondan tashqariga chiqishdi. Yusufni kuzatishga. Nima bo'ldi? Chiroyli oyoq kiyimlaring ham yirtilib qoldimi? Avvaylab kiyishlari kerak edi-da, bu kishi. Haliyam ko'z-ko'z qilishni istaysanmi? Senga tiz cho'kadiganlarga hozir yaxshilab qarab ol. Yaxshilab qarab ol. Yaxshilab, yaxshilab. Senga tiz cho'kadiganlarga hozir yaxshilab qarab ol. Xo'sh, endi bizga ayt. Kim tiz cho'kdi? Senmi yoki bizmi? Ota! Yusuf qayerda? Akalari bilan birga qirga ketdi. Nega ketishiga ruxsat berdingiz? Men ham akalarimni Yusufga bir necha marta yomon munosabati bo'lganiga guvoh bo'lgandim. Nega ruxsat berdingiz? Xavotir olma qizim. O'zi akalari bilan birga borib aylanib kelishni xohladi. Lekin siz uni yaxshi ko'rmasmidingiz, ota? Yaxshi ko'rmay bo'ladimi, qizim? Faqat akalari turib oldi. Ularning ishonchlarini qozonish uchun ularning qarorlariga qo'shilishdan boshqa choram yo'q edi. Juda xavotir olyapman. Yaxshilikka bo'lsin. Juda qo'rqinchli tushlar ko'rdim. Yusuf qorong'ilik ichida edi va o'rnidan turmay yig'lardi. Men bolalarimga ishonaman. Yusufni sog'-salomat olib kelishadi. Bunga amin emasman. Hozir kim yerga yiqilgan? Senmi? Yoki bizmi? Senga egilgan oy va yulduzlarni yordamga chaqir. To'xta! Qo'yvor Lovi, qo'yvor, qo'yvor. Uni hozir onasining yoniga jo'nataman. Nimalar deyapsan? Biz boshqa narsaga kelishgandik-ku. Kelishish bu og'izni yopish uchun edi. Seni qo'yvormayman. Yusufni o'ldirishinga yo'l qo'ymayman. Qo'yvor Lovi, birato'la ishini bitirsin, qo'yaver. U holda meni o'ldiring. Agar tirik qolsam otamga aytmay qo'ymayman. Yo Yusufdan voz kechasan, yoki joningni olaman. Bir-biringizga yopishmasdan bas qiling, Yahuzo. Sen ishni tugatishimga yo'l qo'ymading. Bir kun pushaymon bo'lasan.
Bilaman ki Alloh bizni aslo kechirmaydi. Sendan kechirim so'rayman. Kechir meni. Xudo haqqi bunchalikka borishadi deb o'ylamagandim. Kechir uka. Payg'ambarlar va payg'ambarning farzandlari o'zlarini hozirdan musibatlar uchun tayyorlashlari lozimdir. Biroq ilk musibatni mening akalarim boshlab beradi deb hech ham o'ylamagandim. Bunday bo'ladi deb xayolimga ham keltirmagandim. Nega kulimsirading? Bir soat oldin meni otamning oldida har biringiz yaxshi ko'rib o'pib turgandingiz. Yo'lda meni ulovga mindirdingiz. O'zimga meni kuragi yerga tegmagan sirtlondek akalarim bor ekan. Hech narsadan qo'rqmasam ham bo'lar ekan deb aytdim ichimda. Holbuki ilk dushmanlarim o'z akalarim ekanini bilmagan ekanman. Allohdan boshqaga ishongan kishi naqadar chorasizdir. Ayt endi. Uni nima qilmoqchisan? Uni otamning oldiga qaytarib olib boraman. Tush ko'ryapsanmi? Ikkingizni o'ldirsak o'ldiramizki, senga uni qaytarib olib ketishingga ruxsat bermaymiz. Boshqa yo'l top. Nima qilamiz? Ikkimizni ham o'ldiradilar. Hozir seni o'ldirishlariga to'sqinlik qildim. Bu yog'ini ham o'ylab ko'ramiz uka. Yaxshi. Uni uzoq yerga olib ketishlari uchun biror karvonga qo'shib yuboraman. O'z qo'llarimiz bilan karvochilarga berib yubora olmaymiz-ku, shubhalanishmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi bu ishing. Uni karvon topib oladigan bir joyga qo'yamiz. Masalan, daraxtning tagigami? Unday bo'lsa, uni quduqda saqlaymiz. Karvon suv izlab kelganida uni topib oladi va o'zi bilan birga olib ketadi. Yaxshi, yaxshi fikr. Bu yaxshi fikr. Shu yaqin orada bir quduq bor. Hijozdan keladigan tijorat karvonlari o'sha yerdan o'tadi. Agar uni o'sha yerga qo'yib qo'ysak, tezda topishadi. Ha? Juda soz. Ketdik. Dan, Naftali, ketdik tezroq. Shoshiling. Ota, qachon qaytadilar? O'zingni qiynama. Oqshom tushishigacha hali ko'p vaqt bor. Bir necha kun oldin Yahuzo Yusufni urmoqchi bo'ldi, ammo Loviy bunday qilishiga qo'ymadi. Nega? Yusuf xato ish qilib qo'yganmidi? Yo'q, ota. Faqatgina tushini Yahuzoga aytishni istamagandi, xolos. Buni undan men so'ragandim. Nima bo'ldi? Nega aytilgan joyga bormayapmiz? Shu yaqin yerda biror quduq chiqmadi. Siz qayoqqa ketyapsiz? Yusufni quduqdan topib olganlarida Yusuf karvondagilarga haqiqatni aytib qo'ysa, uni otamizga qaytarib olib borishlari mumkin. Quduqni ichiga tashlab yuborsak, u ortiga qaytib keta olmaydi. Ko'p yurmaymiz, xavotir olmanglar. Mana quduq. O quduqni suvi sho'r. Men buni bilaman. Juda yaxshida. Shu sabab karvondagilar bu quduqni yonidan o'tishmaydi axir. Ovozingni chiqarma.
Men shuni bilib ularni olib keldim. Lekin bu Yusufni o'ldirganimiz bo'ladi. Juda chuqur. Juda yaxshi. Jad. Ashir, hayvonotlarni bog'laydigan arqonlarimizni olib keling. Bir-biriga bog'lasak uzun bo'ladi. Yahuza, bu quduqni suvi shor. Agar adashib qolsa ham hech bir karvon bu yerdan suv olmaydi. Quduqni ichida suvsizlikdan o'lishiga aminman. O'chir ovozingni. Nima qilayotganimni juda yaxshi bilaman. Bu yerga behuda kelganim yo'q. Qo'limizdan kelgani shu. Omadi bo'lsa omon qoladi, bo'lmasa o'ladi. Yur bu yoqqa. Sen aralashma. Buni men o'zim qilaman. Meni kechir. Qo'limdan boshqa hech narsa kelmaydi. Gunohim nima? Nega menga bu zulmni ravo ko'ryapsiz? Sening hech bir gunohing yo'q. Biz seni maqoming va ustunligingga toqat qila olmayapmiz. Bizlar Alloh senga munosib ko'rgan maqomlarga hasad qilyapmiz. Men quduqdan qo'rqaman. Hiç korongu ku. Korkma cigarım. Allah sen bilen. O seni asraydı. Gel bir dakika. Yahuzo, Yahuzo. Men kuduktan korkaman. Kuduktan korkuyamman. Menge kulak solin. Otamdan uzaklaşımını isteysiz mi? Söz beraman. Agar meni kudukka atmasangiz, otam meni kormaydigan uzak uzak yerlerge ketaman. Vada beraman. Yalgan gapir yapsan. Yor. Unday qilmanglar. Men quduqdan qo'rqaman. Unday qilmanglar. Yana nima bo'ldi? Qaytib borgach otamizga nima deb javob beramiz, ha? Nima deymiz ularga? Uni bo'rilar yedi deb aytamiz. Ha, otamiz Yusufni bo'rilar yeb ketishdan qo'rqardi. Zero Kanonda bo'rilar ko'pligini otam yaxshi biladilar. Biz ularni ishontirish uchun nima deyapsan? Masalan, Yusufni bo'ri yeganidan keyin uni qonga belangan ko'lagini oldik deymiz. Qo'y yuboring meni. Qo'y yuboring. Qo'y yuboring. Ko'lagini berchi. To'xtang. Unday qilmang. Unday qilmang. Ber bu yoqqa. Iltimos qilaman, qo'yib yuboringlar meni. Ana, ol. Jon akalar, iltimos. To'xtang. Sizga yolvoraman. Iltimos. Iltimos. To'xtang. U nimadir demoqchi. Behudaga vaqt yo'qotyapmiz. Nega uni so'zlarga quloq tutmay quduqqa tashlayapsiz? Sal oldin, sal keyin tashlaganingizda nima farqi bor? Qo'yib yuboring, gapini aytib olsin. Gapir, nima demoqchisan? Siz bilan xoli qolishni istayman. Nima deganini eshitmadingizmi? Men sizni yaxshi ko'raman. Ont ichaman, Lovi. Menga yomonlik qilsalar ham, barcha akalarimni juda yaxshi ko'raman. Men tufayli boshlariga falokat kelishini umuman istamayman. Shu bois Kanonga borganingizda menga nimalar qilganingizni otamga aytmang. Sizni duoibat qilsa, barchangiz yo'q bo'lursiz. Boshqalarga ham aytmang. Borib otamizga xabar beradilar. Bu hodisa Allohdan pinhon emas. Akalarimga ayting, tavba qilmagunlar uchun Allohning g'azabidan qutula olmaydilar. Tavba qiling. Tavba qiling, tavba qilingki, siz zaif deb bilgan bir mazlum bolaning oxidan Alloh sizni qutqarsin. Alloh bizni kechirsin. U
ustingizga azob tushirmasin. Ota menga payg'ambar bo'lishimni aytgandilar. Siz buni bilgan holda menga zulm qilyapsizmi, a? Men sizning farzandlaringiz ham kelajakda payg'ambarlarga bu tarzda aziyat berishidan juda ham xavotir olmoqdaman. Biz bag'ri toshlarga la'nat bo'lsin. Siz Allohdan bexabarlarga la'nat bo'lsin. Biz İsrail o'g'illari o'z inisiga qilgan bu ishni hatto hayvonlar ham bir-biriga ravo ko'rmaydi. Biz Qobil ukasini o'ldirib boshlab bergan bu qabih ishni yana bir bor takrorladik. Nima bo'ldi? Nimani kutyapsiz? Yuring, ketdik men bilan. Qo'rqyapman, meni otmang. Iltimos qilaman, jon akalar, iltimos. Lovi! Isaxor! Zoblon! Allohim, menga yordam qil. Sendan boshqaning yordamiga ishonmayman. Lovi! Menga yordam bering, aka! Menga yordam bering! Yordam! Yordam bering! Lovi, menga yordam bering! Borib arqon olib kelinglar. Yordam! Lovi! Menga yordam bering! Yordam! Yusuf tushib ketdi. Lovi! Yusuf! Yusuf! Yordam! Yusuf! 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 Ovozi o'chib qoldi. Nima bo'ldi? İstaganingiz bo'lmadimi? Buni faqat sen xohlading. Biz unga kelishmagandik. Boshidan uni o'ldirishni reja qilding. Ey, bas qilinglar. Buni javobini berasan. Qobildan ham oshib tushding. U o'zi tengi inisini o'ldirgan edi, lekin sen yosh bolani o'ldirding. Allohning la'nati bo'lsin senga. Bir la'nat bo'lsa hammamizga bo'ladi. Sizlar ham xuddi mendek gunohkorsiz. Shunday ekan menga aka bo'la turib, falokat keltirma. Sen ham gunohkorsan. Sen Yusuf bo'lsang kerak. Sen Yusuf bo'lsang kerak. Sen Yusuf bo'lsang kerak. Sen Yusuf bo'lsang kerak. Ha? Men Yusufman. Bilardim. Bir kuni seni ko'rishimni bilardim. Yaxshi quya, siz kim bo'lasiz? O'tmuş davrlardagi keksa bir qariya. Meni qayerdan taniysiz? Oldingi payg'ambarlardan biri meni boshinga tushadigan ishlardan xabardor qildi va men hayratda qoldim. Sen bilan ko'rishishni juda orzu qilardim. Undan seni tanishim uchun ishoratlar berishini so'radim. Bir kuni bu quduq dunyo qudug'i darajasiga yetadi deildi menga. Undan chiqdi, siz bu yerda meni kutib turganmidingiz? 1200 yildan beri seni kutaman. 1200 yildan beri mi? Ha. Bir najotkorni kutmoqdaman.
seni kelishingni aytgan payg'ambar menga bor, dunyo qudug'ining ostida o'tir. Bir kuni Yusuf keladi dedi. Bugun u va'da qilgan kundir. Men ham sizni ko'rganimdan xursand bo'ldim. Men barcha payg'ambarlarning huzuriga chiqdim va har birlari senga bir xabar qoldirdilar. Hud payg'ambar, Yusuf, sen odilsan, mazlumlarning haqqini himoya qil dedi. Solih payg'ambar, Yusuf, sen bilan laqabimiz g'ayb dedi. Bu haqda ma'lumot olish uchun oyoqqa tur dedi. Yunus payg'ambar, Yusuf, sen o'tgan barcha payg'ambarlarning vorisisan. Ular bosib o'tgan yo'llarni bosib o't dedi. Kelishing xushxabarin bergan payg'ambar senga bir belgi yubordi. Va'da qilingan. Va'da qilingan. Va'da qilingan. Sizdan minnatdorman. Bebaho ishora ekan. Evaziga men sizga nima qilishim kerak? Hech narsa. Faqat seni ko'rishni xohlagandim va ko'zlarim seni ko'rishi bilan ravshan bo'ldi. Bu va'da qachon ro'yobga chiqadi? Bu dunyo qudug'i ishiga yaraydigan biror narsani ayting. Menga nasihat qiling. Dunyoning sirlari sening qo'llaringda. Seni nasihatga ehtiyojing yo'q. Qanday sir? Yaxshiroq qara. Har bir qo'lingda nechta barmoq va nechta bo'g'im bor? Beshta barmoq va 14 bo'g'im. Mana shu aytganing raqam 5 va 14. 5 va 14 nimani bildiradi? Bu raqam so'nggi payg'ambarning chiqishi bilan ochiladi. Borliqning siri shu 2 raqamga yashiringan. Ular senga rohat va huzur beradi. Rohat va huzur beradi. Qayerdasiz? Meni kutgan inson qayerdasiz? Tushimmi yo o'ngimmidi? Dunyoning sirlari sening qo'llaringda. Nechun bu narsa menga huzur beradi? To'fon tindi. Qachongacha bu yerda o'tirmoqchisiz? Ketmaymiz menda. Yusuf! Yusuf! Lovi! Lovi! Aka, men tirikman! U tirik! Yusuf tirik! Yusuf! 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 Men tirikman! Tirikman! Ko'nglingiz joyiga tushdimi? Nimaga turibsiz? Tezroq yuring, ketamiz. Eshitmayapsizmi? Qaqqayib turmasdan yursangizchi? Seni o'lib qolishingdan qo'rquvdik, Yusuf. Nega javob bermading?
O'zim ham bilmayman qanday qilib qutilib qolganimni. Meni tashqariga olib chiqing. Men qo'rqyapman. Bu yer juda qorong'u. Bunday qila olmayman, Yusuf. Tosh yurak akalaring bunga ruxsat bermaydi. Shu yerda qolishing kerak. Allohga tavakkal qil. U seni asraydi. Kech kirib qoldi. Biz ketishimiz kerak. Lekin men tez qaytib kelaman. Senga suv bilan ovqat olib kelaman. Xo'pmi uka? Xavotir olma. Quduqning suvi shur. Senga shirin suv keltirib beramiz. Demak, boshidanoq uni o'ldirishni reja qilgansiz. Quduqning suvi shurligini, uni suvsizlikdan o'lishini ham bilardingiz. Bilardim, lekin Yahuzo buni aytishimga qo'ymadi. Nima qilay? Bo'ldi, ketamiz. Yo'limiz uzoq. Suv shor emas. Isroil o'g'illari ketdi. Men ham ketishim kerak, uka. Lovi, men qo'rqyapman. Yana qaytib kelaman. Lekin bu kecha chidab turishing kerak. Lovi! Lovi, Rubil! Shimon! Ortga qayting! Meni yolg'iz qoldirmang! Nega o'tirib olding? Kunduz kuni otam bilan yuzlashishga o'zimda jasorat topolmayapman. Quyosh botishini kutishimiz kerak. Chunki qorong'ulik bizdek qabih insonlarni asr yuzini biroz bo'lsa ham bekitadi. Qorong'udan na biz otamizning g'amli yuzini ko'ramiz. Va na u bizning jirkanch, riyokor yuzimizni ko'radi. To'g'ri aytibdi. Otamizning yuziga qarash oson bo'lmaydi. Bu ko'ylakni otamizga bunday ahvolda olib borolmaymiz. Yusufni bo'ri g'ajagan bo'lsa, nega ko'ylagida qon izlari yo'q deb so'ramaydilarmi? Mushtoq bo'lmang. Hali kun botmadi-ku. Har doim hali quyosh botmasidan kun qoraymasdan yetib kelishardi. Bugun negadir kech qolishdi. Yusuf bilan o'yinga chalg'ib ketishganini sezmay qolishgan bo'lsa kerak.
Yahuzo? Yusuf qayerda qoldi? Yusuf! Jim bo'ling. Jim deyapman. Yahuzo, Shamon, Rubin, sizga aytyapman. Yusuf, jim bo'ling deyapman. Ota. Nima bo'ldi? Otajon. Otamga bir nima bo'lsa o'zingizni o'ldim deya bering. Ota. Otajon. Ota. Yusuf. Qayerlarda qolding? Yusuf. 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 Yusufga nima qildinglar? Nima bo'ldi, Yahuzo? Yusuf qayerda qoldi? Yusufga nima qildinglar? Javob beringlar. Nima bo'lganini nega aytmayapsizlar? Ishoning, dardimiz siznikidan kam emas, ota. Qaniydi o'lsak-u bu yerga qaytmasaydik, ota. Tushuntirib bering. Bu dardga qaysi yurak, qaysi jon chiday oladi? Men buni qanday tushuntiray sizga? Men qanday xabar aytsangiz ham chiday olaman. Ayting, iltimos. Yusufimga nima bo'ldi? To'g'risi, biz ham nima bo'lganini bilmaymiz. Voqea sodir bo'lganida u yerda emasdik. O'yin o'ynab dam olayotgan edik. Vaqt qanday o'tganini bilmay qolibmiz. Kech tushayotganini ko'rgach, o'yinni to'xtatdik. Yusufdan ancha uzoqlashib ketgandik. Biz bilan o'ynashga holi yo'qligi uchun uni kiyimlarimiz yonida qarab tur deb qoldirgan edik. Yugurib ortimizga qaytdik. Ammo Yusuf u yerda yo'q edi. Kiyimlarimiz, narsalarimiz o'sha yerda edi. Lekin Yusuf ko'rinmasdi. Faqatgina uning qonli ko'ylagini topdik. Oh, Yusuf, Yusuf. Yusufimga tegishli hech nima qolmabdi. Hech bo'lmasa o'sha ko'ylakni mozorga ko'may, boshida o'tirib yig'lay Yusufimni. Ko'p istadik. Ammo o'sha ko'ylakdan boshqa narsa topa olmadik. Hech narsa topa olmadik. Bo'ri kelib uni g'ajib tashlabdi, ota. Rostdan ham bu Yusufimning ko'ylagi. Men uni kididan bilaman. Bolalarini menga omonat qoldirgandi.
Sen kaçıya borular gelenetler bulsun. Yokluk yenge kandı hiç değmez. Bori Yusufga tashlanganida ustida shu ko'ylak bormidi? Ha, ota. Ha, shunday. Uni g'ajigan bori juda mehribon bori ekan. Uni g'ajibdi-yu. Ammo ko'ylagiga tegmabdi. Juda qiziq. Allah payg'ambarni tushini ro'yobga chiqardi. Shunda 10 ta bo'ri Yusufga zarar bermoqchi bo'lgandi. Yo'q, yo'q. Yusufimga hech qanday bo'ri hamla qilmagan. Bilaman, ko'ylak meni ishontirish uchun. Yahuzo. Yusufga bo'ri hamla qilgan bo'lsa, nega ko'ylagiga tegmagan? Bu ko'ylak nega butun? Shu paytgacha bunga hech ahamiyat bermabmiz. Juda g'alati otajon. Bu ko'ylak nega yirtilmagan rostan? To'g'ri aytyapsiz. Bu qanday bunaqa bo'lishi mumkin? Nima bo'lganini ayt, Shamon. To'g'risini ayt. Biz ham bilmaymiz. Rostan ham bu juda g'alati. Nima bo'lganini o'g'limga nima qilganingizni bilmayman. Nima qilgan bo'lsangiz ham nafsingizga ergashib qilgansiz. Sizning nafsingiz bu ishni qilishga majbur qilgan. Shayton yordam berib, bu ishni sizga chiroyli qilib ko'rsatgan. Biz ham sizning nima bo'lganini bilmaymiz. Bunda bizning hech qanday aybimiz yo'q. Sizlar omonatga xiyonat qildingiz. Unga ko'z quloq bo'lishingiz kerak edi. Bu kecha Yusufni topib kelasizlar. Qayerdan bo'lmasin topasiz. Qidirmagan joyimiz qolmadi, onajon. Shunday qorong'ida uni qayerdan topamiz axir? Uni bugun kechasi topasizlar. Albatta topib kelasizlar. Ketdik, ketamiz. Yusufni topish uchun biror chora o'ylab topishimiz kerak. Qanday falokatni boshlaganingizni ko'rdingizmi, Isroil o'g'illari? Bunga sen aybdorsan. Agar Yusufni o'ldirib, o'ligini olib kelganimizda, shu bilan ish oxiriga yetardi. Hali ham kech emas. Bu ishni hozir ham qilishimiz mumkin. Bekorga sizlarga qo'shilibman o'zi. Agar shunday qilsangiz, hammasini aytib beraman. Xo'p, baqirib gapirma. Ayt, nima qilamiz? Otamizni ko'rding-ku. Otamizni osongina aldamoqchi bo'ldingizlarmi? Yusufni o'ldirish fikrini xayolingizdan chiqaring. Qani boring, yana yangi yolg'onlar to'qing. Shoyat otamiz unga ishonib qolsa. Odamning vorisiga salom. Nuh alayhissalomning vorisiga salom. Allohning do'sti Ibrohimning vorisiga salom.
İshoq va Yaqub payg'ambarlarning vorisiga salom. Salomlar bo'lsin. Odamning vorisiga salom. Nuh alayhissalomning vorisiga salom. Allohning do'sti İbrohimning vorisiga salom. İshoq va Yaqub payg'ambarlarning vorisiga salom. Odamning vorisiga salom. Nuh alayhissalomning vorisiga salom. Allohning do'sti Ibrohimning vorisiga salom. İshoq va Yaqub payg'ambarlarning vorisiga salom. Yusuf va Siddiqqa salomlar bo'lsin. Assalom. Siz kimsiz? Sening himoyaching men. Seni himoya qilish yuklatilgan yolg'iz Allohning xabarchisi men. Vazifam seni asrash va tinchlantirish. Akalarim meni quduqqa tashlab ketishdi. Ular meni kaltaklashdi, qattiq azoblashdi. Bilaman. Allohning izni bilan barcha yaralaring birma-bir tuzaldi. Qalbimdagi yaralar qanday tuzaladi? Ular menga zulm qilishdi-ku. Jazo olishlarini istayapsanmi? Yo'q, yo'q. Ular mening akalarim. Nega unda menga dushman bo'lishdi? Men ularga nima qildim? Akalaring juda yomon ishni boshladilar. Bani İsrail otanga va senga qilgan zulmlarni boshqa payg'ambarlarga ham ravo ko'radilar. Ko'pgina payg'ambarlarni xafa qilishadi. Afsuski, yana bir qanchasini o'ldirishadi. Hech bir payg'ambar ulardan yaxshilik ko'rmaydi. Bundan buyog'i yomon bo'ladi. Ulardan xavotirdaman. Ular tavba qilmayaptilar. Yaqin kelajakda ularni tavba qilishga majbur qilasan, akalaringa hukmron bo'lasan va ularga nasihat qilasan. Sening vazifang shu bo'ladi. Meni yolg'iz tashlab ketmang. Juda qo'rqib ketyapman. Yusuf, qiyinchiliklarga ko'nikishing kerak. Unutma. Chuqurga tushmay turib, yuqori martabaga aslo erisha olmaysan. Ota menga payg'ambarlik xushxabarini aytgandi. Bu va'da qachon ro'yobga chiqadi? Sen bu quduq tubida Allohning panohidasan. Xotirjam bo'l. Bu va'daning ro'yobga chiqishiga ko'p qolmadi. Bilginki, Alloh seni quduqda qolib ketishing uchun emas, payg'ambar bo'lishing uchun yaratgan. Buni aslo unutma. Alloh seni payg'ambar bo'lishing uchun yaratdi. Alloh seni o'z huzurida yuksalishing uchun yaratdi. Ey Allohning xabarchisi! Qayerdasiz? Bilaman, Yusufimni bo'ri yemagan. Ammo unga nima bo'lganini ham bilmayman. Bilolmayman. Bilolmayapman. Biz rostdan ham yolg'onchi va makkormiz. Riyokorlik bundan ortiq bo'lmaydi. Ota.
Sözlerimizga ishonmasligingizni bilamiz. Ammo barcha ilohlar nomiga qasam ichamizki, sizga haqiqatni aytdik. Iltimos, eshikni oching. Ota. Sabr eng go'zal chora. Bu musibatda Allohning menga yordam berishiga aniq ishonaman. Ammo bugundan e'tiboran Yusufdan biror xabar olmagunimcha sizlarni kechirmayman. Otamning bu ahvollarga ortiq chida olmayman. Borib Yusufni qutqarib olib kelaman. Yusufni olib kelishing otamizni to'yibati va sharmandamiz chiqib yo'q bo'lishimiz degani. Nega tushunmaysan? Nimalar deyotganingni bilasanmi o'zi? Men qarorimni aytdim. Menga to'sqinlik qila olmaysiz. Qarorimdan aslo qaytmayman. Buni sizdan kutsa bo'ladi. Hatto kerak bo'lsa, otamizni o'ldirishdan ham toymaysiz. Yoqubning o'g'illari. Otangiz qayerda? Nima istaysiz? Hech kimni ko'rishni xohlamayman. Kanon xalqi nomidan keldik Allohning payg'ambari. Men yaqinman. Oching eshikni. Allohning payg'ambariga salomlar bo'lsin. Sizlarga ham Allohning salomi bo'lsin. Sizni tinchlantirish, hamdard bo'lish uchun keldik. Qo'limizdan biror yordam kelsa, biz tayyormiz. Yusufimning tirik yoki o'lganligini hali bilmayman. O'g'illarim uni bo'ri yedi deyishdi. Ammo bu yolg'on. Boshiga boshqa musibat tushgan. Ammo bu qanday musibatligini ham bilmayman. Xavotir olma. Agar tirik bo'lsa, uni topamiz. Dashtu cho'lning hamma yog'ini qarab chiqamiz. Tong otishini kutganingiz ma'qul. Uni kunduz kuni topish osonroq bo'ladi. Yo'q. Ertalab bo'lishini kutolmaymiz. Qidirishni hozirdan boshlashimiz kerak. Tongda kech bo'lishi mumkin. Lekin biz hamma joyni qarab chiqdik. Yaylovni ham qaradingizmi? Ha. Bitta-bittalab hamma joyni qidirdik, ammo izini ham topolmadik. Yana izlaymiz. Endi ko'pchilikmiz, balki toparmiz. Siz izlashni xohlamayapsiz shekilli. Yo'q, yo'q, xohlasangiz hoziroq yo'lga chiqamiz. Kiyimimni olib chiq. Birgalikda yaylovga boramiz, tayyorlaning. Iltimos, biz ham boraylik. Hojati yo'q. Sizlar shu yerda qoling.
Agar Yusuf'nu topishsa, unda nima qilamiz? Holimiz nima kechadi? Unday bo'lsa, otamiz bizni umrbod kechirmaydilar. Shuning uchun Yusufni qaytarib olib kelaylik. Otamizdan uzr so'raylik. Shu bilan ish tugaydi. Otamizning o'rnini kim egallaydi? Keyin bizga qanday munosabatda bo'ladi? Unda bizni ko'zimizga ham qaramaydi-ku. Otamiz shundoq ham yuzimizga qaramayaptilar-ku. Bu vaqtinchalik. Ozgina muddatdan keyin Yusufni unutib biz bilan qiziqib qoladilar. Bunga ishonaman. Agar uni bugun topishsa nima bo'ladi? Topisha olmaydi. Yusufni yaylovga emas, boshqa joyga olib borganimiz esingda yo'qmi? Bu yerda kutishdan hech qanday foydasi yo'q. Borib biz ham odamlarga qo'shilaylik. Yusuf! Yusuf! Ayodasan, Yusuf! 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 Ozger, Yusuf! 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 Ayardasan, Yusuf! Qayerdasan? Ovoz ber! Yusuf! Yusuf! Yusuf, qayerdasan? Yusuf! Uka! Yusuf! Yusuf! Ovoz ber! Ota, ota, ular kelishdi. Assalomu alaykum, Allohning. Va alaykum assalom. Biror xabar bor. Alloh guvoh, biz qidirmagan biron tosh qolmadi, ammo topa olmadik. Hech qayerda yo'q. Yusuf. Suruvni tashlab ketgan bo'lsa, o'sha tomonda bir quduq bor. Bugun o'sha joyga boramiz. Biz ham undan nom nishon topa olmadik. Ozgina dam olinglar. Men ham sizlar bilan ketaman. Bugun Yusufni aniq topishadi. Xo'sh, otamizga nima deysizlar? Hali topganlaricha yo'q. Borib nima qilayotganliklarini o'zimiz ko'raylik. Yusuf! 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 Ovoz ber! Yusuf! Qayerdasan, Yusuf? Yusuf! Yusuf! Ovoz ber! Hoy! Tirikmisan? Yusuf! Qayerdasan? Yusuf! Qayerdasan, Yusuf? Ovoz ber! Yusuf! Yusuf! Ovoz ber, Yusuf!
Qayerdasan, Yusuf? Yusuf! Yusuf, qayerdasan? Yusuf! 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 Qayerdasan? Ovoz ber! Odamning varisiga salom. Nuh alayhissalomning varisiga salom. Allohning do'sti Ibrohimning varisiga salom. Qodirdonim, qayerda edingiz? Ertalabgacha qo'rqib uxla olmadim. Qiyinchiliklarga chidamli bo'lishing kerak. Avvalgi shod xurram hayotni o'rniga mashaqqatlarga o'rganishing zarur. Demak, Yusuf bu quduq tagida qiyinchiliklarga chidab yuksaklikka erishadimi? Aytingchi. Gaplarimga yaxshilab quloq sol. Yusuf bir muddat urug'dek tuproq ostida qolish kerak. Keyin esa niholga aylanib, sekin asta bosh ko'tarib, o'sib, u yerdan unib chiqishi kerak. Biror kun kelib bu quduqdan chiqamanmi o'zi? Juda oz qoldi. Senga qutulishing haqida xushxabar bergani keldim. Mening otam dunyo mo'min uchun xuddi quduq kabi zulmatdir derdilar. Otang va sen uchun bu muhim emas. Quduqning tubi ham, tashqarisi ham bir xil. Lekin otamni juda sog'indim. Suyukli otangdan uzoqdasan, ammo bu yerda Alloh taolo bilan birgasan, Yusuf. Bechora otam. Ahvoli qanday ekan? Yusuf! Suygan insonini yo'qotgan insonning ahvoli qanday bo'lsa, uning holati ham shunday. Yaqinda chiqasan. Senga ozodlik xushxabarini berish uchun keldim. Yusuf! Yusuf! Tirikmisan? Ovoz ber! Yusuf! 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 Ana o daraxt tagida suvi sho'r quduq bor. O'sha joyini ham qaramaysizmi? Bilmasam. U yerga hech kim qo'ylarini olib bormaydi. Mayli, boraylik. Hali quduq oldiga borishmadi. Ko'ngil Yusuf uxlashni xohlamaydimi? Kecha kechasi bilan uxlamadim. Juda uyqum kelyapti. Uxla. Allohning irodasi boshqa kuni o'z kuchini ko'rsatadi. Menga quloq sol. Va uxla.
Uxlashing kerak. Bemalol uxlayver Yusuf. Yusuf! Ovoz ber! Hamma joyini qaradik. Nima bo'lganda ham bo'ladi. O'ynab yurib quduqqa tushib ketgan bo'lishi ham mumkin. Yusuf! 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 Juda chuqur. Qora tubi ko'rinmayapti. Yusuf! Allohning irodasi boshqa narsadir, Yusuf. Uyg'onmasliging va otangni bag'riga qaytmasliging kerak. Yusuf! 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 Bolam, qayerdasan? Tirikmisan? Ovoz ber! Xudoga shukr. Uni topisha olmadi. Yusufga nima bo'ldi? Nega javob bermadi? Yoki Yusufga biror nima bo'lgan bo'lsa, hech biringizni sog' qo'ymayman. Yusuf! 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 Uka! Yusuf! Buni javobini berasiz hali. Xo'sh, qanday? Ayta olasanmi? Uyga qaytganda ko'rasizlar hali. Yusuf! Uyga qaytishingga ishonasanmi? Yusuf! Sizdan hamma narsani kutish mumkin. Qo'lini uka qoni bilan bulg'aganlar. Boshqa akalarini qoniga botira olmaydilarmi? Undan o'tib otalarini ham bemalol o'ldira oladilar. Menga qara, xuddi sen bu ishda qatnashmagandek gapirma. O'zing ham bor eding. Avval otamizga Yusufni undan qanday uzoqlashtirish rejasi kimga tegishli ekan? Yusuf! Men tirikman! Yusuf! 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 O'tirik! Yusuf! Yusuf tirik ekan. Ovoz eshitildi. Yusuf! Yusuf! Yusuf, senmisan? Yusuf! Ha, uxlab qolibman. Yaxshi. Nega javob bermading? Uxlab yotgandim. Nima qilyapsan? Hayvonlar bilan birga o'tiribman. Senga zarar berishmadimi? Hammasi joyidami? Juda yaxshi. Ammo biroz qornim och. Ushla. Senga biroz yegulik keltirdim. Otamning ahvoli qanday? Yaxshi emas. Sabr qilishini aytyapti. Ammo ahvoli ancha yomon. Duo qiling, men ham sabrli bo'lay. Otamdan uzoq bo'lishga qanday chidayman bilmadim. Hozirgacha otamdan hech ayrilmagandim.
Yoqub payg'ambarga Alloh sabr bersin. Afsuski sizga Yusuf payg'ambardan bir xabar olib kela olmadik. U Kanonda emas. Bo'lganida uni albatta topgan bo'lardik. Alloh sizga bu yaxshiliklaringizning ajrini beradi. Ochig'i bu yaxshilikni ham sizlardan kutmagan edim. Duo qiling. Alloh Yusufimni menga qaytarsin. Bolalar kelishyapti. Ammo Yusuf ularning orasida yo'q. Akam kelmadilar. Endi kelmaydilarmi? Alloh xohlasa keladi o'g'lim. Ammo biroz sabr qilishimiz kerak. Kutamiz. Ey Robbim, Yoqubga yordam ber.